assalomu alaykum hurmatli aziz e, youtube kanali a'zolari assalomu alaykum hozir mani oldimda bir opa o'tiribdilar bismillah rohmani rohim deb sizlarga hisobot beramiz bu opa ham mana e, shu sizlarga bergan hisobotlardan ishonib kelganlar olti yil ko'chaga chiqmaganlar agrofobiya ho'p gapim to'g'rimi nechi yil chiqmadingiz yaqinroq mana yega yaqinroq e, keling qattiq 6 yil olti yil chiqmadingiz hmm. ho'p undan oldinlari ham chiqardimsal qattiroq qo'rquvlar vahmlar kelib olti yildan beri to'xtab qolgan nechchi minutda chiqib ketdingiz 10 minut 10 minut o'n minutda chiqib ketdingiz o'rtoqlar 10 minutda ko'chaga chiqib ketdilar ko'chada qancha yurdingiz ko'chada yarim soat yurdim bitta o'zim aylanib naryo aylanib keldim xohlagan joyimga borib keldim ko'chalarga chiqdingizmi katta ko'chalardan to'rt marta o'tdim mazza qilib aylanib keldim bitta o'zim hech anchadan beri do'kon kirmaganmidingiz yo'q yo'q umuman unaqa narsalar bo'lmagan menda hozir savdo qilganinizga mazza qilib yubordingiz narsalar oldim o'zim savdo qildim qildimho'p eshitinglar a tingladinglar a halolmi bismilloh deb gapiryapmizmi olti yil ko'chaga chiqmagan opa man miyalaridan o'chirib tashladim o'n minutda ko'chaga chiqib bir o'zlari olti yil umuman chiqmagan qo'rqma qo'rquvdan chiqmagan opa chiqib bir o'zlari aylanib yana do'kondan bu narsalar sotib olib mazza qilib keldilar hozir qo'rquv bormi hech narsa yo'q anaqa bo'g'ilish bo'lardi keyin to'liq <tuluk> nafas mana hozir chuqur nafas olyapman yaxshi ko'zlarim xiralashib ko'chaga chiqsam bosim bo'lib qolardida yiqilib qolganday hozir tiniq <tuluk> tüm ko'zlarim ham tiniqlashdi ham tiniqlashar ekan o'rtoqlar bosh aylanishi yo'q bo'lib qolibdito'qson hmm, <tuluk> beshlik bir yuz oltmish olti yigirma olti oltmish ikki raqam to'qsonlik uchta to'qqiz yigirma ikki sakson to'qqiz raqamiga telegramdan yozinglar telefon ko'tarishga ulgurmayapmiz hammaga sog'lik salomatlik qo'rquv bilan yashamanglar agorofobiya olti yillik agorofobiya o'n besh minutda ko'chaga chiqib ketdilar mm -hmm. ishimizga javob beramiz har doim emas hozir bitta opani pulini qaytarib berdim sababi e, ularda chiqishga mana mana shu opachalik to'yib ketmagan hali to'yib ketsa chiqadi mana hozir mana shu opa chiqqanlaridan e, shunaqa huzur qildilar mm -hmm. aytganini bajardilar ular bajarmaydi bajarmagan chiqolmaydi bu degani man hammani ham olaveraman pulni qaytarib beraveraman degani emas men o'zim bilaman kimlar chiqishini kimnidir olmayapmanmi demak siz chiqishingizga man ishonchim yo'q ishonchim bo'lmasa man qabul qilmayman adashib bir ikki marta bo'lib qoladi lekin ular menga o'xshagan mutaxassis topa olmaydi keyin balkim kelar uni bilmadim lekin bilinglarki chiqaman degan odam o'zidan kuch topsa albatta chiqadi sog' bo'linglar salomat bo'linglar assalomu alaykum hurmatli aziz e, youtube kanali a'zolari yana men sog'inib qolgan bo'lsalaring zebinisa ahmedovaman va yana biz bugun hisobot e, beramiz bitta hisobotimiz bor sal yoqimsizroq e, vahimadan qutilganini e, saqlab qololmaganlar bo'ldi bu hafta ham zebinisa opa e, men vahimadan qutulib chiqib ketgan edim lekin uyga kelib yana bo'ldi va man o'zimni boshqara boshqarolmadim eplaolmadim degan bo'ldi e, nima u odamni nima yo'li bor mani eshitayotgan işte bo'lsa u odamni yo'li endi dori ichadi endi o'sha tayplarga boradi o'zidan sehr qidiradi va yana baribir e, bizga kelishga majbur bo'ladi sabab sabab shu bizni oldimizda hozir uzoq o'lkadan kelgan o'n sakkiz yil vahimada yashagan bir opamiz o'tiribdilar assalomu alaykum opajon qattiq gapiring opa ha qandaysiz opa yaxshi Necha yil bo'ldi vahima bo'lganingizga 18 yil 2004 da boshlangan Xo'p, meni oldimga kelishdan oldin o'ylandingizmi shu opaga borsam yordam beradimi yo'qmi deb o'ylandingizmi bu o'ylandiz kelgiz keldi qanchada yaxshi bo'ldingiz miyangizdagi ketib qolganini necha minutda bildingiz 10-15 besh minut o'n o'n minutda Xo'p, keyin qanaqa qilib o'zingizni sinadingiz aylanib keldim aylandiz ha yugurib yugurib mashinani avval bundaq qilolmasmidigiz yo'q Qila qilolmasdiz nimalar qila qilolmasi qo'rquv gapirib turardi endi uyga borsangiz yana miyangizga ding etib kelib qoladimi yo'qmi yo'q men qo'rqmayman endi ezib tashlaysiz. Ha, ya'ni kelganidan qo'rqmaslik kerak a kecha bitta bola borib yana ozgina keldi men qo'rqdim dedi nima xatosi bo'ldi uni o'zieib tashamagan. ezib tashlamagan a bitta menga bog'liq sizga emas o'zimizga bog'liq u ha o'zimiz yangidan nima qilib ezib tashlash kerak. ezib tashlash kerak endi unaqa kichkina keladi avvalgidek katta bo'lib kelmaydi kichkina kelishi mumkin lekin sizda kelmaydi lekin sizda kelmaydi ko'chaga chiqqaningizda nimalar bo'lganini aytib bering ko'chaga chiqqanda o'zimni yaxshi aylandim quvondim yo'ldan o'tdiz o'tdim yo'ldan avval o'tolmasmidigizavval narsalar sotib oldilar mana guruch yuvadigan oldilar avval ko'ningizga sig'armidi yo'q sig'masdi sig'mas edi ko'rishni istamasdimda qo'lima ushlab ko'rishni qo'linizga ushlashni istamasdiz qidirib aylanib ushab hammasini so'rab qaytdim keyin kayfiyatingiz qanaqa bo'lar edi kayfiyatim tushkun bo'lardi hozir kulgingizni to'xtata olmayapsiz bosh og'rig'ichigilib yurganni ha tushundingiz bosh og'rig'ichiboh og'rig'i yo'q yo'q olloh sizga yengil shifo bergan chin bo'lsin o'n sakkiz yil qiynalganinizda olloh mukofotini bersin bolalaringizga bosh bo'ling mana shunaqa but... yaxshi narsalarni sotib olib yuravering bu bizni eshitayotganlarga <laughs> nima deb maslahat berasiz qani bismilloh deb aytingchi halolmikan halol Ha? Hala, Rasmi 15 minutga ishonmasdiniza yo'q 15 minut ha yengil o'tib ketadi kelsa agar nima qilsa emlanishsa sizga uchrashsa. uchrashsa nima qiladi-da? qutuladi qutuladi ha siz o'zingiz shunaqa o'n besh minutga ishonmasdigiz yo ishondigizmimen bo' bo'lgan lekin ha maлодец ishonch bo'lgan sizga yqsam bo'ldi qutulaman deb o'ylaganman ha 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 ya'niniyatlaringga bog'liq niyatlaringga bog'liq hurmatli aziz youtube kanal a'zolari bir xillar keladida zebinsa opa chiqarib bera olasizmi zebinsa opa qo'ligizdan keladimi a ho'p shuncha odamni chiqarish qo'limdan kelyaptiyu sizni chiqarish qo'limdan kelmaydi agar ikkilansangiz Men tashlay olaman ichimda kuchim bor degan odam bundan chiqib ketadi yig'lagan bilmasam qanday bo'lar ekan o'zi shuncha qaratdim o'zimni endi bu safar ham aldansam nima bo'ladi degan odam chiqa olmaydi. Chiqa olmaydi. shuning uchun bu haftada bo'ldi shunaqa natija olmadim deganlar ularga sog'lik tilayman alloh kimda shifo e, sabab beradi allohni o'zi tanlaydi e, ammo biz mana e, ko'rib turganlaringdek bismilloh deb e, natijaga ishlab beramiz natijani olib chiqib ketgandan keyin orqaga qaytib haligi e, tupurigini e, tupurikni qaytadan yalash deydi makruh deydi makruh deydi shunaqa makruh ish qilish kerak emas tashladimmi tashladim deganlar mana yutib yengib yangi bo'lib chiqib ketyapti hammalaringga ollohdan shifo tiladim bizga murojaat qiling to'qsonlik uchta to'qqiz yigirma ikki sakson to'qqiz to'qson beshlik bir yuz oltmish olti yigirma olti oltmish ikki raqami telefon qilmang telefon ko'tarolmayapmiz telegramdan bizga murojaat qiling

Alloh bergan bugungi bitta rizqimiz mana shu bizga murojaat qilgan opamiz bilan onlayn ishladik bu opamiz hozir bizga telefon qildilar hamma narsa Allohdan qo'rqgan holda yozilyapti aytilyapti Bismillahirrohmanirrohim deb hozir sizlarga siz azizlarga bir muloqot qilib beramiz assalomu alaykum opa yaxshimisiz qattiqroq gapiring assalomu alaykum vaalaykum assalom opa siz bilan ishladim hozir mana bugun qanday shikoyatlaringiz bor edi manda o'sha yigirma ikki yil oldingi vahima qo'rquv tushkunlik o'sha bilan yurgandim hozir onlayn ishladilar zebunsa opam o'zimda qandaydir kuch paydo bo'ldi tetiklik o'sha vahimadan qutverdim ho'p hozir manga savolimga javob bering demak sizdagi vahima yigirma ikki yil oldin bo'lgan ha yigirma ikki yiloldin yigirma ikki yil oldin o'shanda endi qisqasini aytamiz og'ir voqealar boshingizdan o'tgan kasallik bobida kasallik bularni hayotida o'zlari va mani eshityapsizlarmi işte youtubedagilar mani eshityapsizlarmi işte mani ovozim qanaqa youtubedagilar manga yozib yoringlar mani eshitayotganlar mani, işte mani ovozim eshitilyaptimi işte anavi kuni e, primoy efir qilganimda ovozim eshitilmay işte qolibdi menga zvonok kelib qolsa ovozim eshitilmay qoladi mani eshityapsizlarmi eshitayotgan bu aytlarni bir marta <messiz> şey vahima bor edi yigirma ikki yil oldin o'sha vahima kasali bilan kasallangandim aha yana vahima tushkunlik aha o'sha qiynab kelayotgan edi yigirma ikki yildan beri to'y marakaga bora olmaysiz bir joylarda uxlay olmaysiz balnisaga yota olmaysiz to'g'rimi ha o'sha bilan aha hop man ishladim siz bilan qanchada natija bo'ldi bugun manga bittasi yozib yuboribdiki yigirma ikki yillik kasallik o'n minutda tuzatib bo'lmaydi siz aldab shuncha pul olyapsiz debdi mana sizni ham farzandingiz bor meni ham farzandim bor mana shu eshitayotganlar ham bismillohdan qo'rqsa kerak shuning uchun ayting qanaqa miyangiz tozalandi necha minutda miya tozalandi o'n besh yigirma yigirma minutdan ko'p bo'ldi bo'lsa kerak yigirma minutda miyalari tozalandi o'zimni ancha yaxshi his qildim yaxshiman allohga shukur hozir qanaqa yaxshiliklar bor hozir miyangiz qanaqa o'zingizni qanaqa his qilyapsiz yigirma ikki yil mobaynida hozirgidaqa holat bo'lganmidi hozir nimagadir eslamoqchi bo'lyapman eslolmayapman mana ko'rdinglarmi miyani o'chirgan paytda eslamoqchi bo'ladi eslolmaydi lekin biladi hayotida og'ir voqea bo'lganini hayotingizda og'ir voqea bo'lganini bilasiz lekin eslolmayapsiz to'g'rimi negadir eslolmayapman hayron bo'lib mana o'zlari hayron bo'lib turibdilar yana odamlarga tushuntirib ishontirib aytingchi yana nimalar bo'lyapti miyangizda o'sha voqeani s sizga undan oldin aytganda birma bir eslagandim hozir nimagadir eslaolmayapman mana ko'rdinglarmi avval es avval eslaganingizda qaltiroq kelib yig'i kelib yomon bo'lib qolayotgandingiza hozir bo'ldimi shunaqa oir tetiklashdim o'sha voqeadan keyin tetiklashib qandaydir voqeadan keyin emas o'sha miyani o'chirgandan keyin miyani o'chirishiinendi tetiklashib turibman miyani o'chirishi qanaqa qo'rqinchlimi qo'rqinchli emasmi o'sha nimagadir tamog'imga nimadir tiqildi ha o'sha keyin o'shani nima deyishadi sizda deyishadimi ha bir o'qchiq <laughs> keldi o'qchiq keldi yo'talga o'xshagan narsa keldi o'shani chiqarib tashlagandan keyin o'sha nima chiqib ketdi tomog'imdan tomog'ingizdagi tiqilgan narsa yo'q bo'lib qoldi keyin qandaydir <laughs> dumaloq narsa keldi o'sha paytda tomog'imga nimadir kelib o'shani o'ib chiqarib tashladim keyin ko'zigiz ochilib ketdimi nima bo'ldiyengil his qilyapman endi mana sizniikrlarni umuman eslolmayapman mana sizni eshitib turgan odamlarga nima deysiztdi o'zim ham hayron bo'lib turibman xudodanda bu men sababchiman <laughs> meni kasbim bu endi mana sizni eshitib turganlarga nima deysiz nima deyman bunaqa qilib yurmanglar azob chekib mening ham shu paytgacha bormagan doktorim ichmagan dorim qolmagan bu hech qanaqangi dorisiz nimasiz bir qandaydir mo'jiza deyishadimi o'zim ham hayron qolyapman davolaninglar o'sha zib opa sizga rahmat rahmat menchi mana shu kasbimni kasbimni diplomi bor psixoterapevtga ham o'rgatmoqchi bo'laman lekin bizda o'qiydigan odam yo'q o'qiyman shuni o'rganaman deydigan odam yo'q xorazmda shunaqa mutaxassis bo'lsa o'rgatishni xohlayman men go'rimga olib ketmaymanku shu bilgan kasbimni amerikadan o'rganib kelganman emdr terapiya deyiladi buni degan metod miyadan o'chirish frensis shapiro degan olim yaratgan mana shu metod bo'yicha ishlayman yuztadan bittasi chiqmay qolishi mumkin kecha mana yana aytdim kecha bitta opa miyadan o'chirsak ham chiqib ketolmadilar bitta homilador opa ham hozirgacha biroz yaxshiman lekin qaytalanyapti deb turibdilar boshqa paytda yuz foiz natija bilan ishlayman lekin bu bitta konsultatsiyada emas ba'zan ikkita ba'zan uchta qilishga to'g'ri keladi lekin mana shu opada mana natija hammalaringga rahmat to'qsonlik to'qqiz yuz to'qson to'qqiz yigirma ikki sakson to'qqiz faqat telegramdan yozinglar telefon ko'tara olmayman ikkinchi raqam to'qson beshlik bir yuz oltmish olti yigirma olti oltmish ikki raqami ikkalasiga ham telegramdan yozsalaring tezroq javob beramiz shifo allohdan biz xizmatlaringni qilamiz hammalaring sog' bo'linglar salomat bo'linglar opa sizga ham rahmat bolalaringiz oldiga tezroq borishingizni va hayotingiz ravon bo'lib mazza qilib yashashingizni sizga so'rab qolamiz sizni ovozingizni eshitganlar hammasi mana shu opani duo qilinglar va o'zlaring ham uh, murojaat qilinglar men bo'lmasam boshqa menga o'xshagan mutaxassis topinglar albatta menga kelinglar demayman topinglar mutaxassis lekin bu kasallikni oxiri bor bilinglar rahmat sog' bo'linglar murojaat qilinglar hurmatli aziz youtube instagram kanali a'zolari yana bitta natija allohdan man sababchiman so'raymiz qanchalik uzoq joydan keldingiz man qashqadaryodan kelmam qashqadaryodan olti km. 600 km. yuz kilometr otingizni aytmasangiz ham bo'ladi ho'p nima shikoyatlar bilan kelguvdingiz man tinmay dаvлenиa o'lchatardim qo'rquv bor ichimda vahima bordi o'ziz sportsmen bola edingiz o'zim futbolist bola edim umuman unaqa narsa yo'q edi hayotimda bir qandaydir hodisa bo'ldi o'shandan keyin shunaqa qo'rquv qaysi hodisa bo'ldi shu ishxonaga borguncha ishda ishlashim ishla ishga borayotgan paytimda dаvление yuqori bo'lib qoldi o'sha keyin miyamga o'rnashib qoldi yopishqoq bo'lib qoldi qayerga borsam ko'chaga chiqsam pulsimni o'lchab har o'n minutda daвления unaqa bola emas edingiz unaqa bola emas edim umuman keyin hozir mana siz zebuns opani oldiga keldim na xudoga shukr. ancha yaxshiman mnsab anchami почти 90% dan ziyod xudoga shukr men o'zimni tetik his qilyapman qancha muddatda bo'ldi shu 15, 15 minut uzoq, 15-20 minut bo'ldi o'n minut qaytadimi orqaga yo'qmi undan oldin qancha e, joylarga bordimda to'g'risi bormagan doktor ham bormagan e, olmagan dorim qarang ikkalamiz kelishib oldikmi yo'qmi halol aytchi qani olloh ko'rib turibdi men yolg'on gapirmayman xolos olloh uchun aytyapman bu gaplarni nimaga aytyapsan sabab nima sabab kelsin o'sha odamlar sen qiynaluvmiding juda qiynaldim davolanib yotmagan joyim har kuni skoriy chaqirardik bo'lib qolardi shunaqa xudoga shukur mana hammasini ortda yengib o'tdik xudo xohlasa sizlarga maslahatim kelinglar qiynalib yurmanglar a ko'rdinglarmi Men har kuni shunaqa oltita yettita video qo'yishim mumkin lekin qo'ymasdim endi yaqindan beri men ham charchadimda anaqa nima deydi ishlab ha yaxshisini aytib videolarni ko'paytirib odamlarga gapirgim kelib qoldida sizlar bilan muloqotga chiqqim kelib qoldida videoni ko'paytirganingiz yaxshi bo'ldi bizdaqa bemorlarga umid bag'ishlayapsiz to'g'risi man shu youtub mana shunday bemorlar tuzatganingizdan keyin qandaydir ichki ishonch paydo bo'ldi shuning uchun allohga tavakkal qilib keldim maslahatim kim bo'lsa shunaqa kasal vahima kasal bo'lsa kelsin opa bilan uchrashsin hamma davom berguchi olloh lekin opa sababchi bo'ladilar xudo xohlasa inshaalloh qanday o'tdi mana shu kelganingizdan mana hozirgacha bir yarim soat vaqtshu yo'q protses mana shu protses qanaqa kuchli kuchli bo'ldim qandaydir уdar berib bo'ldimi hayotga qiziqishim yo'q edi to'g'risini aytsam hozir uchinchi etajdan qarasangiznima bo'ldi uchinchi etajdan qaradim hayot to'g'risi boshqacha ko'rindi yana bosh aylanmadi bosh aylanmadi avval aylanarmidi a uch marta juda ko'p aylanardi man hozir kelguncha moshinamda sababi kelian kelishimni sababi bir o'zim kelolmasin qo'rqardim yurishga a moshinadan kelgancha ham yuz marta pulsimni o'lchab давления ko'tarilmayaptimi ko'tarilyaptimi deb keldim <tom> allohga shukur hozir hammasi yaxshi mana pastga qani o'ylab ko'rchi yana 2 marta kelib chiqib tushdim hech qanaqa yurak oldim, yurak urishlari ham yo'q oldingiday xudoga uh, shukr, hammasi zo'r e o'sha narsani chaqirib eslab ko'ringchi sizga kelarmi-ki? yo'q endi eslashdan oh esla voy, mana men v y mana Yo'q, kes eslab ber mana your er. qani eslab ko'rsin kelarmikin deb savol berishi mumkin a yo'q eslab no. ko'r Yo'q, esayman qanday yo'q narsani eslayman tushundinglarmi mana yana bitta natija super natija haligi men давленияm o'chib ketdi chiqib ketdi deb besh martalab skorый nechta skoriy chaqirardingiz kuniga kuniga uch to'rt marta kelardi skri ukol qilib ketardi yana chaqiraverardim yuragim joyiga tushmasdida hech bunday bir tushmasin o'lib qolaman degan narsa kelarmidi o'lib qolaman insult olib qolarman infarkt olib qolaman degan o'sha hozir hayol yo'qmi hozir yo'qmi yo'q hozir chaqirchi kelib qolar mana olloh shifo berguchi zot biz sababchimiz kasbim bu kasbim mana yana bitta natija bo'ldi mana qaranginda bir xillar o'ylaydida uyga borgandan keyin yana bo'lib qolishi mumkinmi deb san mana shu youtubedailarga yana audio qilib uyga borib manga yozib yuborasanm man bemalol hozir uyga boraman xudo xohlasa mana abeddan keyin uyga ketaman o'sha natijasini sizga audio qilib ham tashlayman mana mana shularga man yana bitta ikkinchi kun uchinchi kunda audiosini tashlaylik b'i bemalol tushundinglarmi man ishimga javob beraman javob beraman ishimga kecha bitta opaga ham javob berdim lekin uyga borib qilmadi aytgan yo chaqirib oldi bo'ladi shunaqalar lekin to'qson to'qqiz foiz uch yuztadan bitta bo'lib qoladi yo'q deydi e, men o'zgarmadim e, e, deydi uch yuztadan bitta bo'lib u diagnozi boshqa ularni lekin sizlar bilinglar yuz foiz natijaga erishish mumkin ishimga javob beraman faqat sizlar manga garantiya beringlar sizlar ham garantiya beringlar qani nechi foiz qo'lingizdan keladi chiqib ketish mana shu bola garantiya bergan chiqaman deb garantiya bergan mayli yo'lda qiynalgandir boshqadir lekin chiqaman tashayman ketaman degan mana aytganini qildi man aytganimni ham qildi o'zini aytganini ham qildi avvalo xudo dedi rahmat hammalaringga to'qsonlik to'qqiz yuz to'qson to'qqiz yigirma ikki sakson to'qqiz to'qson beshlik bir yuz sog' bo'linglar salomat bo'linglar uzoqdan kelgan opamizda bir natija Bismillah deb boshlaymiz va Bismillah deb sizlarga yetkazamiz hisobot beramiz ho'p demak e... yoqalashib ketish shunaqa voqea bo'lganki bularni shu e... bir joyda nohaqlikdan kimdir qattiq urib yuborganlar bular jahl ustida haligi o'sha janjalni ichida qolib ketganlar va birdaniga o'sha payt qattiq qo'rquv kelgan to'g'ri aytdimmi qani bismilloh deb aytingda bir narsalar aytib bering yo'q ovozizni chiqarmasangiz eshittishmaydi qattiq bismillahi rohmani rohim aha man buxorodan keldim a ha shartemas qayerdaligini aytishingiz keyin man shu qo'rquv vahima qancha bo'ldi bir yarim yil bo'ldi bormagan doktori am bormagan eskii qolmadi ular hammanga qancha jin chiqarishdi qildi lekin foydasi bo'lmadi bir yilda yetti marta balniaa yotganman hechfan igna terapiya olganmanyuzta igna terardi manga har kuni ular ham hech qaysifoyqilmaan topgan pulingizni chochib yurdiniz keyin apteka bo'lib ketgan ichim ichib ichib da o'sha o'sha joylarga borganingizda mana hozirgi natijadaqa natija mana natijani oling dedima shunaqa natija bo'larmidi lekin man yaxshi bo'lib ketmaganmn o'sha ольниц man yaxshi emasman deb chiqqanmanda man davolamadi deingiza man yaxshi rozi bo'lib chiqmaganman a xudo asrasin yaxshi bo'lib ketmaganman uyga kelib ham bir oy yurganman ben yana bolnitaga borib yotganman lekin qaysi bolnitцaga borib yotsam mani kasalim mani kasalim ular davolasadi lekin oxiriga aytadiki yo'q siz asaddan ekansiz men sizdan hozirgacha pul oldimmi yo'q qachon olaman qachon natija qilsam olaman yo oldimmi yo'q kassirga nima dedim man natija qilaman keyin qo'l qo'yib beraman dedim yo boshqa narsa oldimmi yo'q olmadim hozirgacha ham olganim yo'q unda natijani ayting qanaqa natija? shunday yengil natijakeyinh pastga necha etaj tushib chiqdingiz Men bir narsani eshitdimda bir bir ayol menga e, qayertandir eshitdim e, bu opa faqat etaj yugurtirar ekan nima bormaymiz debdida de. endi bilmayman qaysi birlar birov birovdan eshitadi man konsultatsiyadan keyin haqiqatdan etajga chiqaraman nimaga etajga chiqqanda yurak 110 yuz 120 bir <laughs> yuz yigirmata urib ketishi kerak shunda vahima kelmasligi kerak mana sen yurang uryapti 120 yuz yigirmata uryapti lekin qani vahima deb unga isbotlab berishim kerak siz nechi etaj yugurdingiz o'n ikki etaj chiqdihozirsiz kelayotgan paytimda chiqolmadim borib ko'ringchi <laughs> borlarmi <laughs> opa deb ovsinimni chiqardim chiqolmayman qisib keladida ko'kragimdan bir narsa tomog'imdan chiqolmadim keyin keling chiqing shu yerga deganlardan keyin chiqdingiz bir birba qilib harakat necha minutda yaxshi bo'ldingiz yarim soat bo'lmadi yarim soat bo'lmadi o'n besh minut yigirma minut qattiq ishladimmi a o'chirish davomida qattiq ishladimmi qo'rquv kelgan paytda o'ta qattiq ishladimmi shu paytd ichingiz nima bo'ldi titrab bujirlab tanam boshqaxil bo'libt o'sha keyin to'xtab qoldimi yengil bo'ldi hozir hech narsa ham avvalgidaao undan ham zo'rsiz undan ham yaxshiman miyachi yaxshi miyam yengil endi budiagnoz boshqa diagnozlar ham bor boshqa diagnozlarda e, natija mana shunday o'n besh mintta bola deb aytolmayman bundan oldin bir opa chiqib ketdilar bu opada aгrofobiya ya'ni o'ziga ishonchsizlik уже shunaqa darajaga yetganki fikr полностью bostirib olgan ko'chaga chiqing desa mana bu opa to'liq chiqib ketdilar ular yo'q yana bo'lib qolsachi deydi ya'ni chi fikrlar birinchiga kelib qolsa generalizovanniy тревожный расстройство degan diagnoz qo'yamiz u payti qiyin bo'ladi shuning uchun vaqtni o'tkazmanglar bismilloh deb murojaat qilinglar menga murojaat qilinglar demayman bittasi yozib yuboribdi zemiso opa puligiz kammi nima ko'p qilyapsiz deb rizqni Alloh beradi sizga ham berib bor davolar, davolan deb pul beradigan Alloh. Menga ham shular pulni olasan shu san rizqing deydigan Alloh. yana bir ana bunda bitta opa bilan urushib qoldim urushmadim endi qattiq gapirdim e, telefon qilib e, Alloh uchun Alloh uchun mana bu ishlarni qilmanga deydi sizlarga savol sizni o'zingiz bir hafta davomida olloh uchun nima qildingiz man bir haftada bir kun dam olaman o'sha kuni ham dam olmayman dubayda ham dam olganim yo'q juda ahvolim yomon deganlarga xudodan qo'rqdim ey yordam beray dedim o'sha onaonidi opaonmidi yordam bergandan keyin endi shu og'ir o'tib ketdi endi yana telefon qilib yakshanba kuni nima deydilar ikkinchi etapga ishlar deydilar e insoflaring bormi meni ham bitta jonim bor ikkita jonim yo'q shu kasbni egasi bo'lsam men xudo uchun nima qilganimni bilaman menga xudo uchun qilib ber deganlar aytinglar o'zlaring aytinglar sizlar nima qildilar mana shu ishni qildim men deb aytinglar menga men ham qilay men nimani qilganimni o'zim bilaman ing qattiq ayting qattiq ayting <laughs> klinikalarga borib to'rt million besh million to'laganman to'laganman <laughs> natijaga javob beraman deganmi yo'q beraman degan e <laughs> yaxshi qilib beraman siz mani kasalim degan lekin man yaxshi bo'lmay chiqqanman ulardan norozi bo'lmaganman balkim yaxshi bo'larman deb chiqqanman keyinchalik ta'sir qilar deb chiqqanman lekin ta'sir qilmagan manga man bir million ikki million puldan qo'rqmay qoldim m n to'rt to'lab chiqqanimdan keyin bir million ikki million sog'ligim uchun manga u hech narsa bo'lib chunki umringiz ketyapti yaxshi yashash kerak bolalarim yosh ha yo'qu umringizni bir kunini u pulga chaqib bo'lmaydi u ketadi u yo yomon vahimaga ketadi qaltirab yashaysiz yo yaxshi yashaysiz yashash yomon un o'zidan o'tkazgan bo'ladi o'tib ketadi vaqt kerak deydi o'tib ketadi chidang sizga klinikaga keyapti hech kasal topmagandan keyin klinks lekin ular oladi pulini toboshida pulni oladi man oldimmi ki yo'q <laughs> <Boşadı. gülüyor> Hmm? agar shu natija bo'lmaganda bermayman desangiz men shu narsani ko'tarishga majburman to'g'rimi hmm. ha chunki um. olmadim hali yo oldimmi yo'q yeah. pul haqida hech narsa sog'likka yetmaydida hmm -hmm. pul topiladigan yani, narsa aka ukalarim xudoga shukur ko'p xo'jayinim yaxshi odam manga qayerdan bo'lsa ham sog'ligim uchun topib berishadi lekin u pulni halol e, odamga berib hmm. halol natijani mana senga natija qildim hammaga ham natija qilib bera beromayman siz o'ylamanglar <laughs> hammaga natija qilib berar ekan kompleksni post stress rastroy natija qilish juda judayam qiyin u beshta oltita o'nta yaqinda bitta shunaqa opa bilan ishladim man bilan xabarlashib turibdilar ularga tushuntirib aytdim kompleksni stress расстройство bolalikdagi yetti yosh o'n ikki yosh o'rtasidagi judayam katta azobli qo'rquvlarni keyin o'ttiz besh qirq yoshda to'g'irlash практический juda qiyin bo'ladi e, yana bir e, psixaatriyaga bog'liq suyakda bor deydi o'zbeklar qonda borlarga ham qiyin lekin boshqa holatlarda e, ishlab beraman bittada bo'lmasa ikkinchi uchinchi seanslarga ham chaqiraman birinchisida lekin kamida ellik foiz natija bo'lsagina ikkinchi uchinchisiga chaqiraman uni man сразу sıraz aytaman сразу telefonda kelmaslaringdan oldin mana aiga yo javob beraman yo kelmang deb aytaman sog' bo'linglar to'qson beshlik bir yuz oltmish olti yigirma olti oltmish ikki raqami va to'qqiz e, yuz to'qson to'qqiz yigirma ikki sakson to'qqiz to'qsonlik raqamiga telegramdan yozinglar iltimos telefon qilmanglar telefon ko'tara olmaymiz juda judayam telefonlar ko'p assalomu alaykum assalomu alaykum hurmatli e, zebi ahmedovani e, youtube kanali instagram kanali a'zolari assalomu alaykum zilziladan qo'rqmadinglarmi xudo asraydi degani shu ekanda man uxlab qolyabman umuman uyg'onmayapman <laughs> charchab uxlaganmanmi kim bilsin endi bir payti e, qizim anaqa e, taqillatib qo'rqib ketdim deganiga xo'jayin mana oying vashe sezgani yo'q uxlab yotibdi shunaqa bo'lmaysizlarmi deb bir payti kelinim ko'chaga yugurib chiqqan bolani ko'tarib man uxlabman endi kuladigan emas endi balkim bu ham yomondir nima deydi zilzilani sezmaslik ham yaxshi emasdir lekin xudo asragani shuda endi воще bilmaman ham qo'rqmabman ham qo'rqqanlarga maslahat панический атакаlari yana kuchayganlarga maslahat o'sha payti birdaniga cho'chib uyg'onib ketganlarga maslahat u orqada qoldi u tushda tüştab, tushda emas u bir kinoda bo'ldi shunaqa bir kinoda shunaqa o'yin o'ynadim shuta rol o'ynadim orqada qoldi deb o'zigizga shunaqa bir ishonch bering ya'ni siz o'zingizni o'ziz shu holatdan olib chiqishingiz kerak hozir uning uchun bo'lib o'tgan narsa kinoda bo'ldi men kinoda rol o'ynadim deb bismilloh deb o'zizga shunaqa ishonch bering bu aldovmi bu miyangizga поддержка qo'llab quvvatlash agar buni o'sha halol tarafini ko'ra bilsangiz shu men miyamga yordam bo'lar ekan desangiz bu halol agar bu yolg'on edi bu bu gapni qilish yolg'on desangiz miyangizni ishontiring qo'rqting deng u battar qiynalsin ikkinchi yo'lni tanlang bu o'tib ketdi bu bir kino edi o'tdi orqada qoldi shu kinoni bir ko'rdim shu payt bir qo'rqdim orqada qoldi deb o'zingizni ishontirishga harakat qiling ana pichoqni ham non kesasiz meva kesasiz kimdir birovga tiqib oladi xuddi shunaqa metodlar ham shunaqa metodlarni to'g'ri ishlatsangiz u sizga bir nondek bir mahsulotga aylanadi agar uni ichidan ayb qidirsangiz u e, to'g'ri emas ya'ni tushuntira oldimi bu o'tdi ketdi orqada qoldi bu bir e, multfilmda edi multfilmn ko'rdim multfilmni ichida bir e, rol o'ynadim deb bismilloh deb o'zingizni ishontiring va e, bu orqada qolib ketganini miyangiz tushungandan keyin sizga yengillik keladi ko'chaga chiqib yaxshi narsalar tomosha qiling yana bo'ladimi degan narsani kutmang yana zilzila bo'ladimi e, e, yo'q kutmang diqqatingiz olloh panoh degan narsa narsada diqqatingiz tursin man mana shunchalik shunga diqqat qilgan ekanman uyg'onmanmanham xudo asrasin xudoni asragani shuda endi qarang chin tushundinglarmi panika qilmanglar xavotirga o'rin yo'q bu orqada qoldi hammalaringni uylaringga tinchlik sog'lik osmonimiz tinch osmonimiz tinch osmonimiz tinch bo'lsin degundik endi yerimiz ham tinch bo'lsin deymiz vaholanki hamma narsa Allah rahmi kelsin hammasi yaxshi bo'ladi e, ishigizga boring e, suhbat qiling e, bir kitoblar o'qing e, rayhon eking qisqasi yana e, aktiv yashashda davom eting qo'shningiz bilan qanaqa zilzila bo'lganligini обсуждать e, qilmang ya'ni qanday bo'ldi kim nima bo'ldi kim o'rnidan turdi eri nima dedi u nima dedi degan gaplarni обсуждать qilmang qo'rqqaningizni yana birovga uch marta to'rt marta aytib bermang qisqasi orqada qoldi miyangiz bunda зацки qilmasin miyangiz bunga diqqatini juda ko'p qaratmasin o'tib ketgan deb miyangiz jarohatlanmasdan o'zini tiklasin o'sha zilziladan qo'rqish nevrozlari bo'ladi bu nevrozlar bo'yicha ham ishlaymiz to'qsonlik uchta to'qqiz yigirma ikki sakson to'qqiz to'qson beshlik bir yuz oltmish olti yigirma olti oltmish ikki raqamiga faqat telegramdan yozinglar iltimos telefon ko'tara ko'tarolmayapmiz sog' bo'ling salomat bo'ling assalomu alaykum hurmatli aziz ə, youtube kanalimiz a'zolari mana vaqtidan ham ilgari kelib olibdilar birinchidan kechikmayman deb kelibdilar ikkinchidan o'sha ertaroq borib ertaroq natija olay deb kelibdilar bularda o'sha ishxonada bir og'ir vaziyatda bularda ayblov bo'lganligida juda qo'rqib ketganlar bu ishni qilmagan bo'lsalar ham hali tuhmat hali tushunmaslik qattiq gaplar bo'lib juda yam o'zlari halol ko'ngilchang odamlar ko'ngllariga olib qo'yganlar va shundan keyin o'ylab siqilib o'ylab siqilib yurib mana shu qo'rquvni orttirib olganlar bismillah rohmani rohim deb mana shu odamdan hozir natijani so'raymiz assalomu alaykum alaykumvaalaykum assalom assalomu alaykum assalomu alaykum Ak akalari ham o'tiribdilar yaqin o'tiring sizlar olmayapman endi xuda boranda bor kerak emas bunaqa gaplar lekin bu hammasi halol bo'lganligi uchun so'rab so'ramoqchiman qancha bo'ldi bu holatga 17 oy o'n yetti oy nimalar bo'ldi qo'rquv vahima betoqatli tushkunlikka tushish uyqusizlik keyin shular qiynadi mani azobi

to'g'rimi uh, mana bu shikoyatlaringiz ketib qoldi mm. hozir qandaysiz yaxshiman yengilman mm -hmm. demak nima bor edi ichki qaltiroq bor edi okay. yana betoqatlik bor edi ya miyada tinimsiz tinimsizg'alati bo'lish bor edi mana bu yernizni ko'rsatib bir narsa devurdingiz nima dediz qo'rquv mana shu yermda hozir mana shu joyga qo'lingizni qo'yib bismilloh deb ayting nima bor yaxshiman hech narsa hech narsa yo'q qaytadimi uh yana -huh. miyaga eslab ko'ringchi qo'rquvni hozir o'sha holatlarni eslab ko'ring kelarmikin yo'q kelmadi mana akalari o'tiribdilar mana shu sillaa rahim deyladi, mana shu ukalariga yordam qilish uchun yetalab kelibdilar so'rangchi qani ahvoling qanday ahvolim yaxshi ketik bo'ldingmi bardamisan fikring tozami fikrim toza intilish bormi hayotga bor. planing bormi hayotga bor qo'rqmasdan dadil ishni bajaradigan bah. borib ishn qiladigan o'zini ham gapini o'tkazadigan fikrini to'lov to'lov bajartirib bajaradigan ishi ham shunaqa holatga keldingmi keldim xudoga shukr, mana kelibsan mana shundoq tutgan o'zingni xudoni qudrati bilan hammasi chiroyli bo'ladi qo'llari bilan. aka mana shu ishda bo'layotgan narsalar halolmi ko'ziz bilan ko'rdingizmi? halol ko'rdim qancha paytda yaxshi bo'ldilar mana 10 minutda to'g'ri bo'ldi joyiga tushdi. 10 minutda miya joyiga tushdi faqat bitta ikkilanishi bor aytib qo'ying. bularni ikkilanishlari uxlaymanmi yo'qmi deyaptilarbildimmi uxlaysizmi bugun uxlaydilar tavakkal Uxlaydi, tavakkal tavakkal Uxlaydi. bugun uxlaydi. ha uxlaganingizdan keyin bularga bir youtubedagilarga menga audio yozib yuborasiz tavakkal Yozib yoziboaman mana men manman ishonaman Men kasbim qilib yurgan ishim Alloh meni shu kasbga qo'yib qo'ygan kelganlar ikkilanadi uyga borib uxlaymanmi yo'qmi deydi uxlaydi uxlaydi kecha bir kecha bir rossiyadan bir odamga konsultatsiya qildim uxlamikinman dedi e uxlamaysiz qotib uxlaysiz dedi uxlab qoldilar bugun ertalab alhamdulillah ertalab yozib yuboribdilar zemiz opa uxladim deb siz ham bugun ootib uxlaysiz hammalaringga rahmat eshitganlaringga sizlarni şey ham alloh mana shu rizqimizni qo'shgan ekan ilohim halolidan bersin ham oxiri ham avvali alloh oxiridan ham suyuntirsin uyga borib uxlaganlarini eshitib mani ham ko'nglim joyiga tushsin sizlarga bir murojaat bunaqa yurmanglar og'ira bunaqa yurish og'irmi unaqa yurmanglar murojaat qilinglar men bo'lmasam manga kelinglar demayman doktor topinglar murojaat qilinglar e, nima deydi doriga suyanmanglar dori bu organizmiga yordamchi vosita man psixiatrman doridan foydalanaman lekin bularga mana dori yozamanmi yo'qmi ko'ramiz e, ammo doriga suyanish kerak emas nevroz kasalligida doriga suyanish kerak emas u fikr kasalligi fikr kasalligi hissiyot kasalligi fikr bilan hissiyotga dori ta'sir o'tkaza olmaydi shuning uchun ammo dori kerak emas ichmay qo'yinglar demayman man psixiatrman mumkin emas ichish kerak u ke, yordamchi vosita faqat besh yil o'n yil yigirma yil ichish kerak emas <laughs> chiqib <çıka, iç> ketishi kerak to'qsonlik <laughs> to'qqiz yuz to'qson to'qqiz yigirma ikki sakson to'qqiz faqat telegramdan yozinglar telefon ko'tara olmayman o'zlaring bilib turibsizlar to'qson e, beshlik bir yuz oltmish olti yigirma olti oltmish ikki faqat telegramdan whatsappdan yozishlaring mumkin telefon ko'tarolmayman bizga obuna bo'linglar har bitta layk like bosgan odam yana yuzta mingta odamni mana shu e, vahimadan chiqishga e, sababchi bo'lib qoladi chunki sizlarni layklaring like orqali odam ko'rish soni ko'payadi ko'rish soni ko'paysa tuzalishga sababchi bo'lasizlar man masalan kimlardir YouTube'dan pul topadi kimlardir man uchun so'ramayapman man odamlar ko'rsin quvvat olsin deb so'rayapman sog' bo'linglar salomat bo'linglar olloh panohida yurib ollohni mehriboniga tavakkul qilinglar hammalaringga rahmat <laughs> aziz youtube kanali a'zolari bugun mani oldimda ertalab sahardan uzoq yo'ldan bir yuz sakson ikki yuz kilometr yo'ldan bir patsient keldilar o'zlari medik bularda o'sha vahima xurujlari og'ir payt qiynagan hozir shikoyatlarni so'raymiz va natijani so'raymiz hozir natija qanday natija <coughs> a'lo a'lo darajada a'lo darajada zo'rsiz zor, qancha muddatda shu natijaga erishdingiz man shu ishlaganimga qancha paytda o'tib ketdi o'n besh minut yigirma o'n besh minut yigirma minutda o'tib ketdi endi shikoyatlaringizni ayting hozir shikoyatlarni so'raymiz <coughs> qanaqa shikoyatlaringiz bor edi edi e o'shanda qo'rquv vasvasa qo'rquv vasvasa yana tushkun holat yana qaltirashlar e, qaltirashlar yana oshqozonda og'riq ovqatyana lmaslik ishtaha buzilishi yig'larmidingiz ko'p yig'lardima mani e, oldimga kelishingizga e, turtki bo'lgan narsa oxirgi e, o'sha sizni qiynagan narsa nima bo'ldi <coughs> urib tashaganiza urib tasam kimni urib tashladingiz farzandlarimni farzandlarini ham urib o'shaeda bilmadingiz o'ziz biganim yo'q o'z o'zidan yig'i vahima vahima qo'rquv nimadan keyin bo'ldi o'zi birinchi o'sha hamma stress oqibatidan bo'ldi uzoq payt stress oqibatida bo'ldi mana hurmatli aziz youtube kanali a'zolari endi yuzlarini ko'rsatmadim mana shu gaplarni kim uchun gapirdingiz? alloh uchun Alloh uchun gapirdim deyaptilar vahima mana o'tib ketdi Sirni aytaymi boshqa qaytarilmaydi lekin miyangizni jarohatli joyini tiklashimiz kerak bunga yana balkim konsultatsiya aytarman ammo boshqa qaytarilmaydi bu narsa inshaalloh allohga shukurlar bo'lsin mana yana bitta vahima kasali har kuni besh olti yettitadan konsultatsiya bo'ladi kamida turkiyadan murojaatlar ko'p rossiyadan murojaatlar ko'p bizni o'zbekistonimizda har o'lkalaridan qirg'iziston tojikiston qozog'istondan murojaatlar ko'p vahimadan qancha minutda chiqdingiz yigirma minut uzog'i o'shanda nima qanaqa ish qildim o'chirdimma miyngizdi bilib turdingizmi uchrayotganini bilib turdingizmi shu payt yig'ingiz kelib o'sha holatga tushdingizmi o'sha holatga tushdim oxirida yaxshi natija zo'r zo'r natija man sababman allohdan hammasi murojaat qilinglar zeiahm rahmat youtube ahli assalomu alaykum instagramdagilar mana yana bitta konsultatsiyani bismillah rohmani rohiym deb natijasini aytamiz mani oldimga uzoq 5 soat 6 soatlik yo'ldan bir patsient keldilar ularda o'sha e, mani daвленияm ko'tarilib ketmaydimi degan yopishqoq fikr va undan keyin juda qattiq qo'rquv va to'rt kun oldin bu qo'rquvlar endi yuragim bir narsa masmikin degan qo'rquvga aylangan bu ipoondrik расстройство deyiladi paranaydal shaxs e, buzilishi paranoidal fikrlarni ipoxondriyasi ipoxondrik buzilish deyiladi ya'ni odam o'zini sog'ligidan ayb qidiraveradi hop bu joyda bitta psixolog ishlashi bilan bitmaydi xarakterlarini fikrlashlarini o'zgartirishlari kerak o'sha men kasalmanmi degan fikrlashni o'rniga sog'lomman degan fikr shubha gumonli fikrlaydigan oldingi safar tushuntirib aytganman shubha gumonli fikrlaydigan insondan endi shubhalanmaydigan o'zini sog'ligiga biron joyga bora olishiga biron ishlar qila olishiga shubhalanmaydigan xarakterga ega bo'lishi kerak assalomu alaykum mana <laughs> mani oldimga keldingiz qancha vaqtda miyangizdan o'chirib berdim 10 minut 15 minut Aldin, bugün, bugün 15 -20, 15 -20 10 minut 15 besh minut mana uchalasi ham gaplashib olmagan oldinbugun bugun siz uchinchi videosizda ular ham 15-20, 15-20 besh yigirma dedi siz ham shunaqa dedingiz o'n minut 15 besh minutda miyagizdan o'chdi ho'p miyangizda nima bor edi qo'rquv qo'rquv bor edi o'lib qolaman qattiqroq gapiring yurak bir narsa bo'lib qoladiganga o'xshar edi nechchi etaj chiqib tushdingizk ikki marta olti zina etaj pastga olti etaj yuqoriga o'n ikki etaj tushib chiqdingiz nima bo'ldiavvallari shunaqa qilaolarmidingiz yo'q qilolmasdingizbir narsaga o'xshab qolaverardi o'sha paytda birdaniga qo'rquv kelaverar edi hatto o'sha etajga chiqishdan ham qo'rqardiz ketdi qo'rquvlar ho'p biz ko'rayotgan mana bu youtubeaglarga nima deysiz nechchi yil bo'ldiz shunaqa voqea kasalb bir yil juda ko'payib ketdi hop mana bizni ko'rgan yigirma ikki yillik vahimalar bor ular endi bittada yaxshi bo'ladi deb va'da berolmayman o'rtoqlar hamma ham bittada mana bugungi o'xshab yaxshi bo'ladi va'da bermayman lekin birinchi konsultatsiyani o'zida oltmish yetmish foiz natija bo'ladi juda ko'p holatlar kecha aytdim bittasida natija bo'ldi lekin natijani oxirigacha yetkazmadilar yaxshi bo'lmadim yaxshi bo'lmadim eb ketib qoldilar bo'ladi bunaqasi ham lekin sizlarga hozir mana bugungi uchinchi yoki to'rtinchi konsultatsiyani shu uchtasida ruxsat berishdi ovozlarini eshittirishga ho'p nima degan bo'lardingiz mana sizni eshitayotgan ki, odamlarga kim uchun gapiryapsiz olloh uchun nima deyapsiz deyapsizyaxshisiz unday yurishmasin a kelishsin u yurish azobmi azob nechi marta doktorlarga borgansiz nima dorilar ichgansiz borganman hamm yoqqa hamma ishni qilib ko'rdiz nimalar qilib ko'rdiz yurak doktoriga давленyashashiz qiyinmidi qiyin yo qiyinemasmidiy qiyinedi bugun qozi qanday Hozir. orqaga ketib qolishi mumkinmi yomon bo'lib qolishingiz mumkinmi Nega? negaqayetigiz ochildi qayetingiz aytib og'zingiz bilan aytib bering yurak o'sha yurak sohangiz mana ko'rsatyaptilar ochildi yana qayer ochildi yo ketdi eslab ko'ringchi hozir bismilloh deb m a elab ko'ringchi kelarmikinkelmayapti eslab ko'ring mana bizni shuncha odam ko'ryapti aldamasin deyapti eslab ko'ring zo'rsiz chaqirib ko'rsangiz kelmayaptimi kelmayapti ilohim olloh bergan shifoni barakasi bilan bersin mana shu oldimizga kelgan yigitga oilasiga o'ziga va bizni ko'rayotganlarni hammalaringga tinchlik osoyishtalik so'rayman bunaqa yurmanglar davolaninglar davolaninglar menga ishonmanglar menga ixlos qilmanglar allohga ixlos qilinglar man mehnatlaringni qilib beraman mana bitta yaxshi bo'ldi mana sog' bo'linglar salomat bo'linglar natija zo'r allohga shukur

chaqrbndy eslasangiz сразу bostirib kelarmiboi oyoq qo'llarim muzlab qoladi hozir nima bo'ldi nechchi minutdao'n bugun rekord bo'ldi Bismillah, deb ayting odamlar ishonmasligi mumkin bismilloh deb gapiryapsiz ayting nechchi minutda yaxshi bo'ldingiz o'n mintd o'n minutda ho'p sizga savol qancha payt shunaqa bo'lib yurgandingiz bir yilchashunaqim bir yil uydan chiqolma bormga doktori qlmaan ho'p manga ham ishonmadingiz avval yo ishondizmi ishondim ishonib shu ixlos qilib keldim o'g'ris manga emas allohga ixlos qildingiz ho'p zemi ahmedovaga kelsa bo'ladimi ha tavsiya kerak qiynalib yurmasin kim uchun aytyapsiz shu kim uchun aytdingiz shu gaplarni alloh uchun ha xudo uchun shu odamlarga aytyapsizki anaqa qiynalmasin deyapsiz qiynalmanglar ekan qiynalmanglar ekan o'zi nimadan boshlanuvdi keyin davleniya ko'tarilib ketuvdiqo'rquv bo'lib undan keyin nima fikrlar keldi yopishib haqiqat давление o'lchverarmidingiz qon bosim buyrak qisish bykasal qidirish kasal qidiraverardigiz o'zigizda bolnицаga boraverardingiz bormagan bоли qolmagan ipohondriya hozir qanday hozir zo'r zo'r chaqiring anavi eski eski nimani eski o'ktamni chaqiring eslab ko'ring y ancha ancha emas solishtirmang qani eski o'ktamni eslab ko'ringchi yomon fikrlarni kelarmikaneapi kelmayapti o'rtoqlar tavsiya qilaman tezroq kelinglar tezroq kelsinmi endi kelolmaydi man o'n kuncha ishlamayman yana chet elga ketaman undan keyin kelinglar kelinglar reklama emas bu mana shu rizq bu Mana rizqim bor shu kasbim rizqim sizlarga aytyapman kasbimni sizlar shunaqa qilib yurmanglar manga ixlos qilmanglar bismilloh deb kelinglar qiynalmasinyomon a yomon yomon Ha? eslagan zahotingiz qaltiroq kelarmidi qiynalib ketdim, to'g'risi. to'qqiz yuz Kelinglar. 90lik 999 22 89 95lik 166 26 oltmish raqamiga telegramdan yozinglar kelinglar assalomu alaykum hurmatli aziz youtube kanali a'zolari assalomu alaykum zebins ahmedovani kuzatuvchilari bugun bir mana erta tongda erta kelib qolibdilar mazalari bo'lmasdan judaet erta konsultatsiyaga keldilar va mana hozir 15-20 yigirma minut bo'ldi super natijani so'raymiz ahvolingiz qanaqa zo'r kelganda qanaqa edingiz yuz foiz boshqacha oda o'zgardida yuz foiz boshqacha o'zgarib qoldi kelganingizda qanaqa shikoyatlar bilan keldiz davleniya yurak o'sha og'riq hammasi borda kasal hamma joyingiz kasal birinchi o'rinda vahima vahima vahma ahq ishlayolmay qoldingizmi no, umuman şey, ishlaganaman uch yildaiman uch yildan boshlab uch yil davomida ishlamaganlar qabristonda hmm. boshlandi qabristonda boshlandi qabristonda o'rtoqlarini ko'mganlarida birdaniga qo'rquv kelib ke e, qabristonga ke yaqin joydagi xolalarinikiga yugurganlar дavleniя oshib ketgan o'lib qolaman degan narsa kelgan shu bo'yi ana shu o'lib qolaman o'lib qolaman qaltiroq biron joyga borolmaydi biron joyga kirolmaydi ahvollari juda og'ir bo'lgan hozirgi ahvolingizni mana bismilloh deb aytib bering manga aytmang mana shu olloh eshitadi shu men sababchiman xolos mana shular eshitsin ayting qani oldingi yuz foiz yaxshi nimaga uchinchi etajdan pastga qaramasmidingiz yo'q qaradizmi qaradim boshingiz aylanmadimi yo' birinchi shu qaradikeda qo'rqib ketdingizda qaramasamchi deb a o'zim o'yladim endi bir qarash kerakku qaradingiz keyin nima bo'ldi yo'q yaxshi hech narsa bo'lmadi hech minut bo'lm olding far o'n minutni farq unaatta nechi minutda natija qilib berdi o'n minut o'n minut <laughs> eshitdinglarmi o'n minut qanaqa qilib metodlar ishlatdim sizni ostin ustun qilib tashlaydigan qaysi metod yoqdi sizga hammasid masalana rol oyna. berdi rolo' oy. shunda payti ichingiz ostin ustin bo'lib ketdi o'chirib tashlaganda nima bo'ldi <laughs> nafas olmay qolganingizni bildinizmi ohganmda nafas oling nafas oling deganimni bildi lekin ololmadigiz keyin olib ketdingiz jud nafas ololmay qoldilarda keyin nafas oling nafas oling deganimdan keyin nafas olib ketdilar manga ham oson emas o'ylamanglar u qiyin miyadan o'chirish lekin man vrаchman shifokorman avvalam alloh oxiri ham olloh hich nsizdan qo'rqmayman hammalaringga tinchlik salomatlik qabristonga borib qo'rqqanlar bo'lsa o'lik ko'mib qo'rqqanlar bo'lsa mayit ko'rib qo'rqqanlar bo'lsa o'lik uh, jon chiqarayotganda qo'lda o'lganlar bo'lsa avariyada qo'lida yonida odam o'lib qolib qo'rquvga tushganlar bo'lsa mana sizlarga hozir super natijani bismillah deb aytib berdilar murojaat qilinglar 90 lik yuz to'qson to'qqiz yigirma ikki sakson faqat telegramdan murojaat qilinglar telefon ko'tarishga vaqtim yo'q albatta telegramdan javob beraman shoshmanglar balkim 3 soat balkim 5 soat kutishlaringga to'g'ri keladi telegramda ham javobimni murojaat qilinglar youtube kanaliga a'zo bo'linglar savobga qolasizlar sizlar a'zo bo'lganlaringiz uchun layki like bosganlarin uchun yana mingta odam qo'shimcha ko'rishi mumkin va ularga sababchi bo'lishingiz mumkin sog' bo'ling salomat bo'ling assalomu alaykum assalomu alaykum hurmatli youtube kanali a'zolari sbn ahmedova kanali a'zolari assalomu alaykum bugun sizlarga yana hisobot beramiz uzoq bir 300-400 to'rt yuz kilometrdan bizni oldimizga ertalabdan yozilib bir e, inson keldilar e, bismillah rohmani rohim deb hozir murojaat qilamiz e, bu inson o'sha ikki yil oldin e, bir mayitni ko'tarib bitta joydan ikkinchi joyga qo'yganlaridan keyin birdaniga g'alati bo'lib ketganlar shundan keyin hammasi boshlangan assalomu alaykum assalomu alaykum ha qattiq qattiq gapirasiz man samarqand viloyatidan keldingiztmandan kelganman mana shu ki ikki yillar bo'ldi shu vaziyatga tushib qolganimga mana hozir sizni oldimizga boraman boraman deb borsam nima bo'ladi yuraklarim tez urib ketib oyoqlarim tortmay Kim borgandan keyin nima bo'ladi shularni o'ylab hech kelolmasdim keyin shu sizni qo'yib bergan har bitta videongizni ko'rib borardim shu axir o'zimga e, maqsad qilib qo'ydim shu opani oldiga boraman inshaolloh nasib qi'lsa dedim mana bugun keldim mana hozir birinchi seans oldim ollohga shukur sakson e, foizketdi ollohga hmm. ming qaddar shukur nima e, nechchi minutda natija oldingiz 15 besh minutlar bo'ldiyu 15 besh minutlarda natija oldingiz shu natijani oldim E, sizni e, miyangizda o'lik endi nima qiladi qanday nargi dunyoda javob beradi qabrda qanaqa azoblar bor degan narsa aylanaverardi yopishqoq fikr edi shu kelveradi yopishqoq fikrlar kelaydi dikeyin uydan dalaga chiqaolmay qolardim baachalarni shovqini yoqmay edi endi allohga ming marta shukurki hozir shu narsani o'ylasam ham lekin kelmayapti qanaqa qilib repetitsiya qildingiz siz aytib turdingiz man bajardim Yo, undan tashqari ko'chaga chiqib men o'chirib bo'lgandan keyin nima bo'ldi hozir uni olib bo'lganmdan keyin chiqib tushdim avval yuraklarim tez urib qo'ydilar. lekin hozir chiqib 2-3 marta chiqdim Yo, yuragim ham joyida allohga shukr. shukur fikrlar chaqirib rosa qani sevim opa oxirgacha o'chiribdimi deb repetitsiya qiling qolib ketgan bo'lsa o'chiring oxirgacha dedim keldimi yo'q kelmadi kelmadi man hozir ham o'ylayapman o'ylashni işte, ham xohlamayman lekin kelmayapti allohga maqalla shukr. avval kelarmidi yo sizdan so'ramay kelarmidi ba'zi paytida so'rab ham keladi ba'zi paytada shu baz bir nimani ko'rsam o'sha narsa yana kelardida kelar edi Chunki o'zimni boshqara boshqaraolmasdim oyoq qo'lim qaltirib titroq bosib nima qilishimni bilmay doktorlarga bordim ikkal dori oldim foydasi bo'lmadi Mhm. mana yaxshiligingizni qatdan qayerdan bilyapsiz hozir ikki yil davomida mana shunaqa yaxshi bo'lgan paytingiz bo'lganmi yo'q nechini olganman qancha vaqtdir lekin keyin yana boshlangan hmm. qanaqa dorilar ichgansiz dorilarni i dorilarni sh rach yozib bergan ko dori olganman lekin foydasi bo'lmagan foydasi bo'lmagan lekin allohga ming qadla shukur hozir man kelib birinchi marta sens oldim sakson foiz ancha yengilman avvalgidan allohga ming qadla shukur sizga bitta narsani aytaymi ayting u yuz foiz kelmagandan keyin ey sakson deb adashibman ekan yuz ekan deysiz deysizo'sha miyangizda o'chirtganda agdarib to'ndirilib ketdimi miya bir shu narsa ko'zim bo'lib yana narsaibchaib keyin chiqib ketdi chiqib ketdi eshitdinglarmi ya'ni men miyasidan o'chirayotgan paytimda keldi o'sha narsa keyin topolmay qoldilar bu frensi shapiro metodi desensibilization momen metodi deyiladi mani eshitayotganlar mani sababchi chiqsa xudoyim taolo ilohim yaxshi niyat bilan kelinglar shu iloji bor ekan deb debb telefon qilib qoldi o'chib manga звонок bo'lib qolsa o'chib qoladi e, demak e, bizga e, telefon orqali e, murojaat qilsalaring telefon olmaymiz shunaqa zvonoklar ko'p ko'tar olmaymiz bizga faqatgina telegram qiz to'qson beshlik mana yana zvonok bo'ldi ketib qoldi keyin telefon qilganlar e, bir yuz oltmish olti yigirma olti oltmish ikki raqamiga ertalab soat sakkizdan o'n ikki yarimgacha telefon qilsalaring administrator ko'taradilar boshqa payt faqat telegramdan yozinglar telefon ko'tarishga imkoniyatimiz yo'q qo'ng'iroqchani e, bosib qo'ying bizni kanalimizga a'zo bo'ling bizni kanalimizda nafaqat nafaqat e, savol keldi og'riqlar ketadimi qo'rquv ketsa deyapti og'riq ketdimi de. qayerda og'riq bor <laughs> edi shu yuragimda og'riq bor edi ha ketdimi savol beryaptida yengil his qildim o'zini og'riqni topolmay qoldingiz yo'q oriq ketar ekan oriq ketar ekan bularga ayting oriq ketdimi yo'qmi ogriq ketdi yengil his qildim o'zimni lekin hmm. avval bor edi og'ir ichimdan nimadir bir kirib olgan og'irlashib yurardi lekin hozir ancha yengil his qildim o'zimni hmm. og'riq ketar ekan tushundinlarmi bir martada ketmasli mumkin uzoq yillar davom etgan bo'lsa lekin og'riq ketadi bosh og'rig'i ham ketadi miya siqishi ham ketadi anavi oshqozon sohasidagi og'riq ham ketadi yurak sohasidagi og'riq ham ketadi maya bu yerdan keladigan og'riq ham ketadi mana bu yerdan yurib keladigani ham ketadi mana bu yerda turgani ham ketadi mana bu yerda turgani ham ketadi faqat bismilloh deb ishonsalaring bo'ldi sog' bo'linglar salomat bo'linglar to'qson besh bir yuz oltmish olti yigirma olti aziz youtube kanali a'zolari mana yana bitta natija bular o'sha namozda azon aytilayotganda qaltiroq kelib qo'rquv boshlanar edi hozir natijalarini so'raymiz assalomu alaykum Qatti qovoz bilan aytasiz chunki sizni yuzingizni ko'rsatmayapmiz ovozingiz baland bo'lishi kerak Allohu akbar. Allohu akbar alloh أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد aytolmasdim oldizga kelib o'n minutda hamma narsa yaxshi bo'ldida mana shu hozir bizni eshitayotganlar ishonmaydi y rostdan o'n minutda o'zimga keldim man o'zim shunday bo'ldimi rostashu ayingiz ishonmadilar o' mint uriqalira yotihun qanday hozir hozir zo'r a'lo darajada men ataylab sizni ko'chaga chiqarib yubordim qani o'ziniz sinab qanday bo'ldi zo'r bo'ldi bu ko'chaga chiqib aylanib avvallari bunday odam ko'p gavjin joyga borsam sal qaltirab keyin a'zo aytayotganingizda ham kelar edi kelmadimi yo q hozir umuman kelmadi hd umman kelmadi endi biz sababchimiz shifo ollohdan bu kesimmi eshitayotganlar eshitaganlar hammasi yuz foiz keleingar haqiqatdan haqiqat ekan bu reklama emas yo boshqa emas haqiqatdan man kelgan paytim o'zi ancha qaltiroq bosib zo'rroq keldim mana hozir a'lo darajadaman zo'r hamma yaxs bemalol kelaversalar bo'ladi kelaversinglar ekan shunaqa deyaptilarishoninglar haqiqatdan haqiqat ekan mana man o'zim kelib o'zim shunchalik avval mana bunaqa gapirolmasdim shu darajagaa erishdim to'qsonlik uchta to'qqiz yigirma ikki sakson to'qqiz mana onalari sezdingizmi boshqacha bo'lib qoldimi o'g'liz uchta to'qqiz yigirma va 95 lik bir raqamiga telegramdan yozinglar telefon ko'tarishga vaqtimiz bo'lmayapti bizning telegram kanalimizga youtube kanalimizga a'zo bo'linglar mana mana shu ukaxonimizni Alloh shunaqa shifo bilan siyladi bu kasallik bu bu hech qanaqa bir jin u bu degan narsa emas bu nevroz kasallik mana o'zingiz ham aytdingiz o'sha qo'rqitishgan sizni ishxonada drel bilan qo'rqitgan ana o'shalarni o'chirib tashladik man miyada bo'lmagandan keyin topolmay qoldi yo'q qo'rquv xudoga shukur mana yuzimiz yorug' qilganiga shukur hisobot topshiryapmiz biz namanganlik qizimiz yo'q men qilomayman man qo'rquvdan qutula olmayman dedi o'zlari biladi de. qaynonalari ham mana aytdim o'zi qutilolmayman deb manga aytib turibdi qanaqa qilib majburlaymiz dedim u qizda de natija bo'lmadi ammo telefonda telefon qilib yana so'rab ishlayveramiz sog' bo'linglar salomat bo'linglar hammalaringa rahmat a'zolari mana menga bir 500 kilometrmi uzoqlikdan bir aka keldilar ikkita ukalari bilan birgalikda ahvollari ancha muncha og'ir edi hozir so'raymiz assalomu alaykum Assalomu alaykum qanday edingiz shikoyatlaringizni ayting opajon allohga shukr. allohimga behisob shukrlar bo'lsin kelgan vaqtim ahvolim juda ham og'ir edi tushkunlikka tushib qo'rqib vahima bosib kelundim kirish kiradigan joyimna vahima bilan kirdim ollohga be shukular bo'lsan man yaxshisiz yaxshiman kelishsin qiynalib yurishmasin hech qachon bunday ahvolga tushib uch yarim yil qiynaldim Allohga shukr. qancha paytda o'tib ketdi qancha paytda o'chirib berdim yigirma minut uzog'i o'n besh yigirma minut o'n besh yigirma minutda o'chirib berdim hozir qanday siz chaqiringchi o'sha holat g'ayratimga g'ayrat qo'shilib hayot go'zal bo'lib ketdida manh go'zal bo'lib ketdi ho'p o'taveringlar sizlar uchinchi qavat ikkinchi qavatlarga chiqishga uch ikki marta chiqib tushdim olti qavat bo'ldi olti olti o'n ikki ha o'n ikki o'n ikki qavatga chiqdim jismoniy harakat o'sha o'sha oldingi liga qaytdim Qaytdingiz. siz ukalarisizaiman qandaylar so'rangchi akam yaxshimi yo'q so'rang so'rang. Ana ana yomon narsani eslab ko'ringchi avval eslasangiz kelarmidi opa eslagim kelmaydi eslang YouTube'da shuncha odam yolg'on gapirmayaptimi deb turibdi. turibdihayot shunchalik go'zalligini ko'ryapman hozir yo'q mana youtudaarga nima dey ayting kelishsin sizni yo'q mayli kelishiku mayli o'z yo'liga sizni yaxshi bo'lganingizni mana nima deydi yomon narsani eslasa eslalmay qoldimi eslamay qoldim eslab ko'ring mana mana biz youtubedagilarga aytaylik instagramdagilarga aytaylik opa aytayliko eslamayapman eslalmayapsizn ham e kerak emas u nar eslamayman avval eslasangiz yo kelib qolsi kelib qolsa birdan vahima bo'lsa uyga borsangiz kelib qolsachi mana youtub kelmaydi kema nafas ololmasmidingiz ololmasdim o'pkamga havotir qilib o'zimni stress holatiga olib borardim qo'rqib vah qarang avvallari mana shunaqa uchinchi etajga chiqa olarmidingiz yo'q uchinchi etajdan pastga qaradiniz boshim aynalib ketadi qo'rqardim yiqilib keti bemol qaradingizmiemqaradim hayron qoldigizmi engashib ham qara yo'q engashmay o'tiring joyingizda <laughs> ho'p e, avval mana shu tepaga chiqqaninizda qiynaldingiz qiynaldim endi uka siz ham <laughs> mana shu konsultatsiyani boshida ozgina assalomu alaykum hurmatli e, youtube kanali a'zolari e, bugun yana hisobot berishni boshlayman e, kechagi konsultatsiyalardan qanaqa e, e, natija bo'ldi natija shunaqaki o'sha e, 26 yillik opa e, men juda ham yaxshiman 26 yil vahimada yurgan opa juda ham yaxshiman dedilar bir e, samarqanddan kelgan opa yo'lda yig'lab ketyapman foydasi bo'lmadi deb o'ylayman dedilar e, qachon bunaqa bo'ladi qachon bunaqa bo'ladi zebins opani oldiga kelganda mo'jiza kutsa bo'ladi mo'jiza yo'q o'rtoqlar mehnat bor mana mehnatni qilgan odam o'sha yigirma olti yil vahima bilan yashagan odam ellikga kirib qoldi ellikdan oshdi yana umrini oxirigacha bunaqa yashashdan to'ydi u mehnat qildi aytgandi shunaqa qildiki men dedi qolgan umrimni unaqa qilolmayman dedi endi shu yo'lda manga foydasi bo'lmadi degan opani tahlil qilamiz birinchidan ikkilamchi выгода bo'lishi mumkin ikkilamchi foyda nima ikkilamchi foyda bu qachonki inson shu kasallikni o'ziga sabab qilib bir narsalarni eplaolmaganlarini ayblasa masalan eri juda yam qattiqqo'l mana shu kasallik oqibatida turmush o'rtog'ini qattiqqo'lligi kamaydi bu kasalddi kamaydi yoki o'zi juda yam katta natijaga erishmoqchi maktab direktori bo'lmoqchi yoki aytaylik e, bir mm, mm, hayotda oldiga qo'ygan maqsadiga erishmoqchi lekin hayotda erisha olmagan mana shu kasallikni sabab qiladida aytadi men aybdor emasman shu kasallik bo'lmaganda men maktab direktori ham bo'lar edim men boshqacha ham bo'lardim semirib ham ketmasdim semizligimga men aybdor emasman mana shu vahima sabab dorilar bergani sabab deyishadi undan keyingi sabab o'sha mo'jiza kutganlik o'chiriladi qachon o'chiriladi insonni miyasida jarohat e, ko'p chuqur bo'lmasa yaxshi o'chadi yaxshi o'chmaydigan payti ham bo'ladi qaytalanadigan payti ham bo'ladi nima qilish kerak odam o'sha o'rgatilgan texnikalarda foydalanib e, o'sha yopishqoq fikrlarni o'chirishga va unga e'tibor bermaslikni boshlasa e, ularni kelishi ularni kelishi yo'qoladi yana kim aytadi men uh, foyda olmadim deb uh, foyda olmadim deb aytadigan odam foyda bo'ladi olib bo'ladi foydani ну no puliga kuyib qoladi aytadi men shuncha pul berdimmi deydi oson ekanu deydi ko'p ishlamadiyu deydi uh, umuman olganda o'sha uh, vahimadan chiqish uchun inson o'ziga va psixoterapevtga halol bo'lishi kerak o'sha e, natija olmaguncha natija oldingmi deb psixoterapevt kasalni bo'yniga qo'ygan qo'ydimi mana shu naja oldingmi qil deb qo'ydimi qilolmagan odam qilolmayman desin kemasin kelmasin qilolmayman men desin tushunyapsizlarmi men har doim oxirigacha ishlash tarafdoriman oxirigacha ishlayman deb allohga aytaman ammo o'sha выгода ikkilamchi foyda bor odamlar ikkilamchi foyda bor odamlar shu yo'lni tanlashi mumkin shuning uchun sizlar bu yo'lni tanlamanglar avval yopishqoq fikr ketkaziladi undan keyin uyqu paydo bo'ladi man ku demanglar <laughs> yigirma olti yil ana opa uxlamay uxlab yuribdi ekanlar tushunyapsizmi shuning uchun mehnatga asoslaninglar shifo mehnat bilan barobar keladi mo'jiza bilan kelmaydi mehnat bilan barobar keladi pulni berdim qilib beradi deb o'ylamanglar sizlar qo'shilib, tema-tema mehnat qilishlaring kerak sog' bo'linglar salomat bo'linglar hamma uh, uh, dard borki shifosini olloh bergan shifoni mehnatiga uh, harakat qilinglar tez yaxshi bo'ldigiz assalomu <asaki noise> As alaykum mana ovqat oh ham non ham yeb kelibdilar nimalar yeb keldingiz bismillah rohmani rohiym nimalar yediz ha ovqat yebdilar qanday o'tdi yaxshi o'tdi qattiq gapiring ovqatedim yaxshi o'tdi ozgina choy bilan yedim faqat mazza qilib yedizmi avval ta'mini bilmasmidingiz tamini biladimu bai yeydi rohat bilmas shu tiqiladi ko'p tiqiladi hozirchi hozir yaxshi tiqilmadi ha ko'rdinglarmi ovqat tiqilmabdi tomog'imda bir narsa turibdi ovqat tiqilyapti deydigan yopishqoq xayoldan qutuldilar inshoolloh orqada qoldi bizga murojaat qiling to'qson beshlik bir yuz oltmish olti yigirma olti oltmish ikki to'qsonlik uchta to'qqiz yigirma ikki sakson to'qqiz faqat telegramdan murojaat qilinglar telefon ko'tarolmayapmiz assalomu alaykum hurmatli youtube kanali a'zolari assalomu alaykum hozir tog'larni ochib bizni oldimizga bir opaxon kelganlar qo'rquv og'ir va juda ham og'ir qo'rquv tushlarida bir haligi bir qar odam kelib qo'rqitgan mana narsalar bo'lgandan keyin uydan uyda o'tirishga qo'rqib qolganlar uyda odam bo'lmasa o’zlar qolaman degan xayol bo'lsa dodlab juda og'ir qo'rquv keladi mana hozir so'raymiz Hijolat bo'lmang sizni hech kim ko'rmaydi ko'rmayapti ham va faqat ovoziz eshitiladi ho'p bismillahi rohmani rohim deb hozir bizha qani ovozigizni baland qilib aytib bering mani oldimga qanaqa shikoyatlar bilan kelgundingiz oldiga qo'rquv vahima xavotir uyda o'zim qolsam qo'rqib bosib eshik tashqariga chiqib ketardim mana hozir ibn sopani oldiga kelib qancha vaqt yaxshi bo'ldigizk o'n besh yigirma minutlarda yaxshi bo'ldim oynadan qarasangiz nima bo'ldi oynadan qarasam hamma yoq chiroyli ko'rindi tepa pastga qarasam qo'rquv bosardi qo'rqmadim e, ko'zim ochildi Avval ko'zingizda parda bormidi nima bor edi qo'rquv bormidilen ovlamga qarasam chiroyli ko'rinmasdi qo'rquv bilan qarardim hozir juda yaxshi ko'rindi ko'zlarim ochildi anaqa qilsangizchi yuragingiz urdirib e, nechi etaj yugurtirdim nima bo'ldi unda uchinchi etajdan birinchi etajgacha ikki marta yugurtirdingizrosa yaxshi yugurib ikki marta chiqib tushdim rosa yaxshiman o'zimni yengil his qildim qo'rquv chaqiringchi hozir qo'rquvni eslangchi qo'rquvni eslasam yo'q kelmayapti avval kelarmidi avval kelardi uyga borsangiz e, yana qo'rquv boshlanib qolsa degan fikr bormi hozir yo'q hozir yo'q bo'ladimi bo'lmaydi endi xudo xohlasa yaxshi oldin bo'lardi hozir yo'q yo'q a yo'q eski eski bu insonni eslasangiz ham qo'rquvlarini e, boshqalarni eslasangiz ham kelmay qoldi shundaymi yo'q kelmay qoldi yaxshiman uh -huh. savol berib er, ko'ringchi qani qandaysan deyngchi <Sessim> ha yaxshiman avval biron <Sessim> marta shunaqa bo'lguvmidingiz yaxshiman deydigan holatda bo'luvmidiniz ora orada bo'lardim yana qaytalanib qolardim lekin bunchalik yaxshi Yo'q, bunchalik yaxshi bo'lmasdiz <Sessim> <Sessim> uncx uh -huh. mana sizlarga yana hisobot berdik to'qsonlik uchta to'qqiz yigirma ikki lik. 90 lik, 3 ta ikki sakson to'qqiz va 95 lik 166 26 62 raqamiga telegramdan sms yozing bizni kuzating telegramda instagramda facebook ijtimoiy tarmog'ida doktornuqta uz saytida bizni kuzating tekin ro'za oyida biz tekin videolar qo'yishni boshlaymiz hammalaringga tinchlik omonlik sog' bo'linglar kurslar bilan tuzalish qiyin individual miyadan o'chirish kerak mana shu opa bilan nechta metodlar bilan ishladim miyalardan moments miyalaridan interprocessing metodi bilan ishladim hammalaring sog' bo'linglar salomat bo'linglar mani eshitib turing yaxshi eshityapsizmi faqat qattiqroq gapirasiz eshitilyapti yaxshi eshitilyaptimi aha demak e, hurmatli aziz e, youtube kanali a'zolari bismillah rohmani rohiym deb yana bitta konsultatsiyani natijasini sizlarga e, aytib o'tgim keldi bu konsultatsiya onlayne bu opani qo'lida ukalari o'tib qolgan ukalari o'tgan diagnozi poтичес strессовй расстройство deyiladi boyagi diagnozni ham post расттво deyiladi deyil ya'ni stressdan keyingi stressdan keyingi buzilish deyiladi vahima qo'rquv har xil kasalliklarda bo'lishi mumkin lekin bularda posttramaтичеki stress расстройство deyiladi mana turkiyada ham og'ir voqealar bo'lyapti ularda ham stress расстройство belgilari panika atakalar qo'rquvlar vahimalar кошмар tushlar bo'ladi opa ıı, qani man siz bilan necha minut ishladim qanchada natija bo'ldi qiynalib yuruvdim sakkiz oy yo to'qqiz oydan buyon bu meni kasallik qiynab yurardi bormagan joyim bormagan doktorim eskicha o'zbekchali hech narsa qolmadi oxiri youtube <laughs> ko'rib sizga murojaat qildim уже o'n besh daqiqada men oldingi dilnavoz hoimga qaytdim o'n besh yigirma daqiqada oldingi dilnavoz holatiga qaytibdilar ho'p yana sizga bitta gap boshqa qaytarilmaydi sizga yana konsultatsiya aytishim mumkin lekin boyagi vahimalar qo'rquvlar qaytarilmaydi vahima qo'rquv paytida bir kunda nechi martadan skoriy chaqirgansiz besh martalab chaqirganmn kuniga besh marta скорый chaqirishibdi kunga marta скорый kelgan ha yana nimalar bo'ldi davленияm osh давления oshib turardi отнно yuragim tomog'imda tiqilish davleniya qaltiroq qo'rquv hozir o'lib qolaman degan qo'rquv ho'p man nimada ishladim videoda ishladimmi videoda telegramma videoda ishladim videoda natijaleni imkoniyatim ham yo'q edi toshkentga borishga yosh bolam bor edi yozib murojaat qilgandim hozirgi ahvolingizni aytib beringhozir tomog'izda tiqilish bormidi tomog'ingizda o'n besh yigirma daqiqada men oldingi dilnovod holimga qaytdim iloyima unaqa bo'ladi deb o'ylamagan edim shunchalar ham birinchi xudodan iltizo qildim sizni sababchi qilishingizni so'rab kechadan buyo sababchi bo'lsin shu opa deb so'raganman hozir juda yam zo'r ahvolim hozir juda ham zo'r iloyim bu shifo sizga xudodan padarka allohni rizqi men sababchiman tomog'izdai tiqilish ketdimi Tomog'imda tiqilish ketdi Ichingizdagi qaltiroqchi qaltiroq ham ketdi ichiizdabijir bijir bijir qilib chiqib ketdi. qandaydir bijir bijir qilib chiqib ketdi badanimda ana ko'rdinglarmi mana shu men ishlagan metodlarim символ rамаishd men ham to'g'risi ikkilanib turgandim boshida keyin ollohdan so'rabsi telefon qilishingizdan oldin men broa o'zimni qo'lmga olib shu insonni menga sababchi qilgin deb ichimdan ixlos qilib siz sababchi bo'ldingiz sizga rahmat qancha payt shunaqa paytda yurdingiz shunaqa kasallikda necha payt yurdingiz 9 oy qanchada yaxshi bo'ldingiz? 20 minut. A 9 oy surish shartmi 20 minutda yaxshi bo'lasiz ekan qanaqa dorilar ichuvdingiz alaykum hurmatli aziz youtube kanalimiz instagram kanalimiz a'zolari assalomu alaykum sizlarga hisobot berib charchamaymiz bizga naq dunyo naryog'idan, rossiyadan o'zimizni yurtimiz keldilar Qatta yashidilar, ismlarini aytmaymiz bularni ham o'rtoqlari og'aynilari kerak emas bunaqa mayda gaplar lekin bismillah deb boshlariga tushgan ishlarni va natijani aytamiz hayotlarida shunaqa bo'lganki oskon ko'rib qolganlar osilgan odam ko'rib qolganlar va ularni kesib olganlar o'sha paytda beri judayam judayam qo'rquv endi bunaqasini masalan o'nta kelsa eng og'irlaridan biri a shunchalik qo'rquv bilan yurganlar man bilan rossiyada onlayn ishlamoqchi bo'ldik man ishlamadim o'zlari ham ikkilandilar sababi shu nima juda katta qo'rquvlarda qo'rquvlarda o'sha nima deydi hushini yo'qotish kabi narsalar boshdan o'tgan bo'lsa onlaynga olmayman keyin mana o'zlari uchib keldilar lekin uchib kelishga ham qo'rqardilar lekin o'sha videolarni ko'rib boshqa qilib natija opdilar bismillah rohmani rohiym deb sizlarga hisobot beramiz beramizmi hisobot beramiz halolmi nima deb hisobot beramiz halol men qalla shukur zo'r bo'ldim man bu yoqqa kelganimgacha qo'rqib qo'rqib qanday bora shuyera şey, shu kishini oldlariga deb sizga moskvadan telefon qilay deb ha shunaqa onlayn gaplashib sizni oldizga keldim mana nechta ki odam bor edi kelganizda kelganimga beshta oltita edi odam bor edi hozir ham mana odami zoli ham bor ekan ha. zo'r xudoga ming qalla shukur man ochildim shunday g'alatoyg judaman e, shunday g'amgin qo'rqoq shunday man ochildim ancha xudoga ming qalla shukur boshqacha bo'lib qolganingizga hayron qoldingizmi hayron qoldim hozir mana necha marta tushib chiqdim umuman mana hech nima hammasi o'tib ketdi chaqirib ko'ringchi qo'rquvni qo'rquv yo'q mana hozir <camina> chaqirishi esolaaa yo'q ham eslab ko'ring bular endi balkim ishonmayman deyyotgan bo'lishi mumkinmanlekin ishonib sh keldim qashqadaryodan keldim opa a <camina> qashqadaryoga <ramina> qayerdan keldingiz qashqadaryodan poyezd bilan bir balo qilib Yo, rossiyadan ataylab shu uchun keldingizmi rossiyadan ataylab ishimni tashlab mana shua yonizga ko'rishga kelib mana kelsangiz men ketib qolibman keldia siz yo'q ekansiz 10 kun 15 kun ketaman dedingiz men uydan chiqolmasd shu faqat xudodan qachon kelasiz qachon kelasiz mana xudo uchrashgan bugun zo'rm toshkentga yetib kelishga ham qiynaldingizmi judayam qiynaldim mana shu dorini ko'rdingiz ana shundan ikkita uchta tashlab kelib o'imni p qilib keldim hozir qanday his qilyapsiz hozir yengilman o'sha tomog'imga boy sizga aytdim nima borlar o'ynab yuradi yo'q yo'q bo'lib qoldimi yo'q hozir mana man sizga boya aytdimku kelib o'tirgan qanday chiqib ketdi qanday chiqib ketganini ayting u juda xudoga ming qila shukur yengil bo'ldi u boladan qo'rqdigizmi mm -hmm. u boladan qo'rqdim lekin yomon qo'rqdim boshiga qo'rqdim ya'ni bulara man sizlarga hamma отчетni bermayman ba'zan vaqtimiz yetmaydi sizlarga отчет berishga bu mana shu hozir sizlar eshitayotgan insondan oldin bitta bola kirguvdi u ham juda qattiq qo'rqqan qattiq qaltiragan holatda edi ular kor, ko'rib qo'rqib ketibdilar e, shuning uchun u bolani tezroq jo'natib yubordimda bu kishini tezroq e, miyasidan o'chirdim necha minutda o'chdi o'n besh minutda o'chdi o'chdi shu rostmikan rost ekan ishonmasdinizi yo'q man man yotmagan bолни ko'rdiz dorilarni sizga ha ko'rsatdingiz moskovskiy moskovskiy жukovskий degan jukovsk hammasini shularni oldim man buyerqa o'zimizga keldim o'zimizga ham yozib berdim man olmadim shuni to'xta dedim o'zimga o'zim shu kishini oldilariga borayman shu kishi mani yaxshi qiladilar deb man dog'ri укол лечения olmadim moskvadan keldim endi doktorlar tonishlar mana buni yaxshi bo'lib ketasan dedi ho'p ho'p deb lekin olmadim yonizga keldi endi dori ichmanglar demaymiz stress растройство deyiladi o'sha a nima kimdir osganni ko'rib qolgan kimdir chopganni ko'rib qolgan kimdir nimani ko'rgan sizlarga maslahat voy anau yeqda zilzila bo'lyapti ekan ayta yerda urush bo'lyapti ekan ko'ravermanglar youtubeda tittavermanglar ko'ravermanglar bolalaring bor osh qilgansizlar ana bahor kelyapti ana gullar gullaydi ana shularni ko'ringlar iltimos miya zaharla zaharlavermanglar yomon narsa ko'rmanglar mana shu videoni ko'rgandan ham yomon bo'lib qolganlar kelyapti anaunda bir odam keldi videoni ko'rib videoda bittasi o'zini ossa o'rnida o'zini ko'rib qolib shunaqa bo'pti. ko'ravermanglar man ma, miya bilib bo'lmaydi qanaqasiga jarohat oladi shuning uchun bismillahirrohmanirrohim deb mana Allohning bir shifosini kutib oldik e, sizlarni hammalaringa e, sog'lik tilayman murojaat qilinglar bunaqa yashamanglar bunaqa yashash azob. Mana men azobini yedim bu reklamami yo nima bu yo' bu haqiqiy men azobini ko'rdim Men qani o'zim azobini ko'rdim opajon Men shunda uyga endi uydan chiqa chiqolmasdim Shunda ikkita balam bor ko'rsangiz endi shunda uydan chiqa chiqolmasdim ana shuyegimga keluvdi o'zi ketib qoldimi ha mana hozir mana shu kechasi men kecha umuman yotolmayman bu yoqqa buyoqqaaib ana shuy yuradi yo'q qoldimi yo'q hozir yo'q umuman ochildi endi bitta kecha bitta kelgan odam yo'q bo'lib qoldi hmm. deb qaytdi qaytdi debdi-da, u boshqa Butun diagnozi boshqa lekin haqiqiy posttravmatik stress rasoyso bo'lsa ketadi boshqa qaytib kelmaydi Menga lekin unaqa narsa oldim bo'lmagan mana shu qo'rqib qo'rqqanimdan keyin ana shu narsa menga ana shunaqa bo'laydi. orqada qoldimi hammasi qolib ketdi xudoga ming <laughs> qalla 90 lik to'qqiz telefon qilmanglar baraka topginlar olmaymiz mana telefon ko'tarolmayapmiz qanchа звонок bo'lyapti ko'tara olmayapmiz to'qson beshlik bir yuz oltmish olti yigirma olti oltmish ikki sms yozinglar telegramda hammalaringga sog'lik tilayman podsho allohim o'zini qullariga rahmi kelsin sinovlariga rahmi kelsinda sizlarga shifo bersin bizga o'xshagan shu kasbni orqasidan non yeydiganlarga halol uqma bersin ikkita ko'zimiz bor ikkita burnimiz bor ikkita qulog'imiz bor bitta xalqimiz bor mana shu yerdan halol o'tsin shuning uchun biz sizlarga halol xizmat qilaylik sog' bo'linglar salomat bo'linglar hammalaringga rahmat allohga ham sano bo'lsin rahmat a'zolari bugun juda e, yam bir serbaraka omadli e, olloh e, barakasini yog'dirgan kunlardan biri mana bugun e, bizni e, yana bir onlayn e, konsultatsiyamizni natijasini so'raysizlar e, bular uchib e, ketishlari kerak ammo e, nimada samolyotga chiqishdan qo'rquv e, mani umuman vaqtim yo'q edi bugun lekin shunaqa so'radilarki man samolyotga chiqaolmayman biletim kuyadi mani kutib o'tirishibdi deb va bugun konsultatsiya qildik assalomu alaykum otingizni aytishingiz shart emas bu saomalakum vaalaykum assalom nima shikoyatlar bilan bizga murojaat qildingiz qani bismilloh deb bir aytib beringchi nima shikoyatlar bilan bizga murojaat qildingiz bismillah rohmani rohim birinchi manda qo'rquv bor edi yuragimda keyin vohim bor edi mana uh -huh. kasal bo'lib qolaman hozir kasal bo'lib qolaman hali oshqozonimda hali oyog'imda hali belimda shunaqa og'riqlar bor edi uh -huh. hozir mana nima olti oylik nima bu olti oy oldin boshlangandi qattiq давления chiqish sababi bilan qo'rquvdan shunday bo'lib depressiyaga tushib qolgandim uh -huh. hozir ancha mana yaxshi bitta kurs oldim o'zimni juda yam yengil his qildim nechi minut ketdi miyangizdan o'chirishimga qancha minut ketdi o'n minut o'n ikki minutlar ketgandir o'n besh minut bo'lmasa kerak bular hammasi gaplashib olganda bir xil bir xil aytadi endi bir xil yigirma deydi lekin hech qaysi yarim soat demayapti assalomu alaykum assalomu alaykum hurmatli aziz bizni eshitayotgan shui berib turing bizni eshitayotgan youtube kanali muxlislari assalomu alaykum xo'p yana sizlarga bugun hisobot beraman bugun zemins sizlarga bismillo deb hisobot beradigan payti keldi mana bizga uzoq davon oshib bir opam keldilar assalomu alaykum yaqin o'tiring ovozingizni baland qilib gapiring assalomu alaykum alaykumassalom meni oldimga kelishingizga nima sabab bo'ldi sizni oldigizga kelishimga sabab n u menda qo'rquv vahima bor edi sizni anchadan beri youtubedan kuzatib mana shu natijalarni ko'rib borganimdan keyin keyin menda mi men uzoqqa yuraolmasdim kuch paydo bo'ldida yo'q men opa bilan borib o'zim yuzma yuz ko'rishaman degan maqsadda opani oldilariga keldim oldinroq gaplashganimda mayli siz bilan men onlayn gap nima i̇şte ishlab işte, beraman beraman degvdilar keyin yo'q qarasam natijalar juda chiroyli bo'lyapti keyin men yo'q opaga men yuzma yuz borib ko'rishib natija olib kelaman deb keldim qancha paytda natija oldingiz o'n minutga borib bormadi shekilli o'n minutga borib bormadi shu paytda menni qo'rqitgan sizni qo'rqitgan nima voqea bo'ldi ko'zingiz ketib chiqaolmay qolganinizni aytib bering ko'zimni ocholmay qoldim menga o'sha nima qilayotganizda ochirayotganimdaya'ni qo'rquv kelgan paytdi chiqolmay qoldingiz cioa qoldim keyin siz burnimdan nima qilib men o'zimga keltiri turdingiz chiqib ketdingiz bundan qo'rqmanglar yana zemiza opa qo'rqityapti deb o'ylamanglar hech ham qo'rqinchli emas faqat shunaqa qo'rquvlari qattiq bo'lgan judayam og'ir qo'rquv bo'lgan kun davomida yuragingiz patrar har kuni qachon mana shu taxikardiya chiqardi ekigaga -ge geçişsem, tushsam exoga tushsam ham shu lekin hech qanaqa kasallik aniqlanmagan sababini topisholmaydi uh -huh. keyin shu youtube sizni ko'rib uh -huh. kelishga qaror qildim to'g'ri qilganmikansiz to'g'ri qildim qayerdan bildingiz mana men qo'rquv o'chirganimdan keyin sizda hali hayron qoladigan nima bo'ldi o'zimda yengillik his qildim keyin siz oldingizga chiqyapkanimda, shu zinadan chiqqanmda yuragim rosa patiradi hozir hmm. manau nimada keyin ishlaganingizdan keyin tushib chiqdim yuragim patiramadi qo'rquv hmm. kelmayapti kelmayaptiham avval 24 soat kelar edi Bu yopishqon fikr bo'lib mana shu faqat kechgacha miyamda miyamdas o'lib qolaman degan fikr bo'lar. yaxshi qipsizmi kelib yaxshi qildim mana shu <muchos> bizni eshitayotganlarga nima degan bo'lardingiz bu azob azob kelingla qiynalib yurmasdan mana <muchos> men ham 5 yildan beri bormagan <muchos> joyim qolmadi qilmaganim qolmadi mana xudo xohlasa nima dorilar ichdiz dorilarni turi ko'p o'sha tinchlantiruvchi <muchos> <muchos> hamma dorini azaliptolgacha bordim lekin meni hech qaysi dori tinchlantira tinchlantirolmadi nima deb o'ylaysiz uyga borsangiz yana shunaqa bo'lib qolmasmikinsiz bo'lmaydi bo'lmaydiabo'ma o'ziga shuncha ishonch paydo bo'ldi necha marta sinab ko'rdingiz ham kimyapti, hayron bo'lyapsiz Kimyapti. uyga borsangiz bitta uxlab tursangiz bo'lib qolmasmikan bo'lmaydi xudo xolisi, inshaalloh bo'lmaydi. Mana ko'rdinglarmi уже miyasida boshqacha fikr boshqacha dunyoqarash avvallari bitta ham yaxshi fikr olmaydigan odam endi yomon fikr topoyaptilaraynkarli hayot qo'rqinchli hmm. hayotida xuddi <quitta> atrofdagilarigizdan bir nima muti bo'lib qolgansizda shu hmm. aybdordek yashaysiz ha hmm. hmm. shu kasalligingizga aybdordek to'yib ketgansiz ular ham to'yib ketgan же aybdordek yashash qiyinmi qiyinda <quy> juda qiyin hmm. besh yil bo'ldi mana juda qiyin endi o'zim bilaman alloh biladi lekin hech he bandani he bunaqa kasallikka uchramasin ilohim shunaqa kasallikka uchragan chiqib ketishsinmi kelishsinmi kelishsin shu holatdan chiqib ketishsin yo'l qiyin bo'lmadimi yo'ldan avval bunaqa uzoq yura olmasdiz yo'q kelgunimcha ham sizni butun videolaringizni ko'ribhatto kichkina qizim ham tanib olgany ko'rdinglarmi agar tuzalaman deb niyat qilsalaring yo'lda qo'rquv ham bezovta qilmas ekan mana isbot mana isbot dalil hammalaringni uylaringga sog'lik ayniqsa sakkizinchi mart bilan sizlarni opalar singillar momolar xolajonlar ammajonlar hammalaringni tabriklayman yaxshi ko'raman meni kasbim bu meni kasbim yengil kasb emas og'ir kasbni ichidaman ammo sizlarni huzur halovatli yashashlaringga xizmat qilar ekanman harakatlaringni qilinglar zemio opa juda qat'iyatli qattiqqo'l menga yordam beradigan odamga yordam bermaydi sababi inson o'ziga yordam berib qila olaman faqat o'chirib bering desagina foyda bo'ladi agar yordam ber yordam ber yordam ber desa yordam bo'lmaydi man hech aytishdan charchamayman bir opa menga yordam bering deganda yo'q o'zingizga yordam berishni boshlamasangiz zenisa opa yordam berolmaydilar deganimda qo'shniga chiqib aytibdilar mani pulim yo'q man nima qilsam pul topib boraman o'zimga yordam berish shu kelish uchun birinchi pul topishim kerak keyin qo'shni aytibdi meni shuncha ukropim turibdi shuni uzib bering haligi ayol qo'rquv holati bilan haligi ukroplarni uzib bir payt yaxshi bo'lishni boshlabdilar qo'llariga pul tushib keyin zemisa opa i tuzalishni xohlasang qo'lingga pul ham tushar ekan qila olaman deb eplash kerak ekan yordam so'rash emas yordami birinchi qadamni o'zing qo'yishing kerak ekan deb keyin anshu opa butunlay tuzalib ketdilar shuning uchun ojizman juda ham ojizman hech narsam yo'q degan odamga gap hech bo'lmasa nafasingiz bormi hali biron narsangiz bor hali farzandingiz qarab turibdimi ko'zizga biron narsangiz bor siz tuzalishingiz kerak onangizga otangizga farzandingizga kerak mana shu yerga kelganinizda nechta odam ko'rdingiz uch kishini ko'd uch kishini ko'rdingiz ana opa nima dedilar chiqib ketgan opa yigirma ikki yillik vahima yigirma ikki yillik vahima endi videoga ololmadik xo'jayilari qo'ymadilar ovozlarini ham qizg'andilar yigirma hmm. ikki yillik vahima bugun shu so opa -e keldilar -ke ularda endi sizga o'xshab ishlamaymiz ularda fikr birinchi o'ringa chiqib qolgan bo'ladi fikrni o'zgartirish bilan ishlaymiz ya'ni yigirma ikki yil davomida уже yurik urishlari ham ikkinchi darajaga o'tib faqat o'y xayoli o'lib qolaman o'lib qolaman deb bo'lib qoladi kuniga o'n besh lib davleния o'lchar mm -hmm. ekan keyin anaqa kelinlari turmush o'rtog'i ha bua kasalni boshladi degan gap orttirib olibdi shunday yig'labdilar shunday yig'labdilar men shunaqa kasal bo'lib shu jinni kasalni boshlayapti bu davleniya o'lchayapti degan gapga sabab nima bo'lib qoldimmi peshonamga qo'yib oldimmi deb keyin shu mana bunaqa xorlikka chidalmayman deb kelibdilar yo yaxshi bo'lib ketdilar zemisa opa man даleни o'lchagichimni olib qoling deydilar sizlar tuzalib ketinglar dori ichiladimi yo'qmi dori kerak bo'lsa yozaman o'zim yozaman kerak bo'lmasa yozmayman sizga yozaymi yo'qmi yo'q nega kerakemas deyaptilar ko'rdinglar shunaqa ishonch bor qayerda dori ishlab chiqarasiz o'zimda qonlarida ishlab chiqaradilar hamma dorini sizdi ham qonizda dori ishlab chiqaradigan joningiz irodangiz bormi unda murojaat qiling 90 lik to'qqiz yigirma ikki sakson to'qqiz to'qson beshlik bir yuz oltmish raqamiga telefon qilmanglar iltimos faqat telegramdan yozinglar telegramdan albatta murojaat qilinglar biz aloqaga chiqamiz albatta uyingizga sog'ligingizga umringizga baraka bersin umringizni uol qilmang bu umrni umrni shunda musorga tashlashga o'xshaydi har kuni bir yashab yashamaganday yashaydi ertaga sakkizinchi martni ancha yillardan beri birinchi marta huzur halovat bilan gullar bilan kutib oling <laughs> hammalaringga sog'lik salomatlik kim onlayn davolanmoqchi bo'lsa telegramdan yozinglar o'zimiz vaqtimizga qarab qaytib chiqamiz rahmat assalomu alaykum hurmatli assalomu alaykum hurmatli youtube kanali a'zolari zenoa opa chiqmay qo'ydilar kasallar tuzalmayaptimikan deb o'ylayotgandirsizlar sizlarga hisobot beray bolaligidan qo'rquv bir opa natija bo'lmadi dedilar yana bu кп deyiladi комплексniyрасйтв agar bolaligida og'ir bolalik bo'lganda mana shu qo'rquv vahima endi shaxs buzilishiga olib kelib bundan chiqish qiyin bo'ladi lekin oddiy stress rasтrойство judayam tez yaxshi bo'ladi va bugun uzoqdan kelgan mana shu bir akamiz borlar ularga bismillah rohmani rohiym deb murojaat qilamiz yaxshimisiz yaxshi xudoga yaxshisiz kelganingizda qanaqa edingiz vahima bo qo'rquv bor di qo'rquv vahima yana yanaahay og'riqlar bor edi og'riqlar bor edi yana shovqin bor ediqancha paytda yo'q bo'ldi o' n o'n besh atrofida o'n o'n besh gaplasha olmadikmi yo'q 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 halolmi halol inshaalloh qaytib bo'lib qoladi deb o'yladingizmi o'yladim kim bo'lmadi bo'lmadim qaytmadim endi qanaqa qilib o'chirganimni aytib bering boya aytdingizku ichimdan raza chiqdi dedizmi nima dediz bir narsa unday keldida ko'tarilib keldida o'shani cha chiqarib yubordingiz <laughs> ha mana qarangda bular shunaqa aytyapti qo'rquv shunday ichimdan keldida chgan paytim deyaptilar chiqib ketdi deyaptilar xuddi shunaqa bo'ladi lekin men sizni qo'rquv vahima uchratganda rosa qiynaldim bularda qizlarida o'sha sudorgi bo'lgan uncha muncha bolada bo'ladi o'zlaring bilasizlar isitma chiqqan paytda haligi bir o'zini ikki yosh uch yosh bolalarda ham sudorgi bo'ladi onalar biladi buni endi bu ota biro'zi qizlarini nima o'sha sal isitmada nima qilganini ko'rib juda qattiq qo'rqqanlar shundan beri nechi yil bo'ldi olti yil ikki yildan beri shu ahvol og'irmi og'ir og'ir juda og'ir shu yillar qanday o'tdi juda qiyin bo'ldi mana yuragim atrofida shuncha k doktorlarga bordim kardiologlarga bordim oitni kardiologlarga nevpatologlarga bordim лечеnияlar oldim quloq shang'illashichi quloq shang'illashlari bor edi hozir mana to'xtadi biron marta bo'lsa ham o'zdan o'zi to'xtaganmi hayotingizda yo'q kechqurun yotsam ozi boshlanadi quloq Ha, to'xtab qoldi hozir quloq shang'illash to'xtadi Aha, yana nima to'xtadi endi og'riqlar qoldi desak ham bo'ladi qoldi keyin pastga tushib chiqqanizda tushganimda hech o'zimni nima qilmadim aldi qo'rqardim balandlikda yurganimda qo'rqardim hozir pastga ikki uch marta chiqsam ham qo'rqmadim keyin yurak urib ketdi odam tez urib ketdi keyin siz aytdingiz bu hammadan uradi lekin bodi utib ketadi hammasi endi siz bilan men ham o'n ikki etaj chiqsam yuragim uradimi uradi kim bularda urdilar endi boshqa payt boru yuz ursa srazi vahima kelar. сразi o'lib qolish keladi srazi rang o'zgarib ketadi o'tirib olaman deydi qochib qolaman deydi hech narsa ko'ziga ko'rinmaydi oxirgi pulini taksiga berib yetib oladi yalinadi doktorlarga jonim chiqadi deydi boshqa deydi ha o'n ikki etaj sakradilar hech narsa Lekin siz mana shu o'n minut o'n minutda o'chirib tashlash degan narsaga ishonmadizmi ishondinizmi sizlarga gap hammalaring ham ishonmanglar nimaga ishongan odam tuzaladi ishongan odam tuzaladi lekin shunaqa diagnozlar bor mana aytdim sizlarga комплекр degani bor kim internetda bilsa studentlar otasini qaratmoqchi bo'lganlar internetdan o'qib ko'ringlar agar <laughs> stress рас bo'lsa fobiya travmadan keyin birov o'lib qolishi bir <laughs> yomon <laughs> dokumentga qo'l qo'yib qo'yish mana bunaqa sudorgi bo'lib bolasini shilq etib qo'lda tushib qolganini ko'rish avariya bo'lganda oldida birov o'lib qolishi yo'lda ketayotganda suv ichaman deb tiqilib qolish yoki suvga cho'kish yoki yong'inda qolib ketish yoki qamoq jazosi ekan deb qo'rqish yoki rak bo'lib qoldi degan xabar eshitib qo'rqib yurish kabi og'ir streslar bo'lsa ular tez bitadi yaxshi şey bo'ladi keyin buni simptomi shunaqaki o'sha narsani eslaganda inson ichi qaltiraydi yo yig'labyuboradi yo qaltirabybora sizda ham shunaqamidi qizingizni eslasangiz shu olti yil davomida <laughs> qaltiraverarmidingizjibirlab <mı> <laughs> jibirlab ketar qaltiroq ham bo'laredi i yomon miyangiz ham yomon bo'lib ketardi mana mana shu narsa bo'ladi endi man aytgan tuzalishi qiyin bo'lgan holat kompleksны растройство bugun bitta qizimiz shunaqa dedilar opa o'zgarish bo'lmayapti man ularga ham diagnozni aytganman agar shaxs buzilishi darajasida bo'lsa o'zgarish juda yam qiyin judayam nima deydi o'ziga bog'liq ravishda o'sha qo'rquvlarni psixolog bunday o'chirib tashlashi bilan umid yaxshi bo'lmaydi ular yana zerisa opa hammani umid yaxshi qiladi deb o'ylamanglar diagnozga bog'liq shuning uchun murojaat qilinglar avval diagnoz qo'yib olaylik keyin ishimizga javob bersak olamiz telefon qilish tavsiya qilmayman sabab telefon ko'tarmayapmiz faqatgina telegram va instagramdan yozinglar bugungisi mana shu bugungi suhbat bismillah deb gaplashyapmiz Halolmi? yaxshimisiz yxi ana murojaat qilinglar to'qsonlik to'qqiz yuz to'qson to'qqiz yigirma ikki sakson to'qqiz to'qson beshlik bir yuz oltmish olti yigirma olti oltmish ikki faqat telegram whatsappdan murojaat qilinglar telefon qilmanglar iltimos chunki biz telefonga javob berishimiz judayam qiyin sog' bo'linglar salomat bo'linglar hammalaringga uylaringga sog'lik tinchlik iymonlaringga baraka so'radim iloyim assalomu alaykum assalomu alaykum yangi kun muborak hammaga yana sizlarga hisobot beramiz assalomu alaykum assalomu alaykum Bismillahirrohmanirrohim deb hozir natijani so'raymiz qancha vaqtda natija oldingiz 10 minutga o'zimga keldimda bismillahi rohmanir rohim o'n minutda keldingiz uh -huh. nima shikoyat edi shikoyatlarni bir chiroyli aytib berdingiz aytingki yuragim uh tez -huh. urardi vahim bir o'zim yurolmardim bir joyga tadbir bir marakalarga bora olmardim, qo'rqardim tiqilish bormidi tomog'imga bir nima tiqilib yuragim tez urib qolib qon bosimim ko'tarilib ketardi yana yana şey, betlarim chimirlardi oyoqlarim chimir chimir qilardi qizib ketardi Yetim qip qizil bo'lib qizib kuyib yurgandey bo'lardi boshim og'rirdi boshim aylanardi mana bu lесницаdan chiqa olmasdigiz yo'q yuragim urib qolardi mana hozir yugurib xuddi yoshlikka yugurib yurrganday yugurib nimadan kim bo'luvdi shu osma ekologamdan keyin shu shunaqa bo'lib qolgan joningiz uzilgandey bir qo'rqqansiz nechchi yil davolandingiz? 5 yil 5 yil shunaqa qiynalib yurdingizmi? shunday yurdigizmi Va! besh yil o'n yilliklar ham bor <laughs> hali 15 besh yil yigirma yilliklar ham bor uyda o'tirishibdi bo'ladimi yo'qmi deb mana bizning kasbimiz miyadan o'chirdik xudoyim taolo shu shu yaratgan shu kasbni ana shu metodlarni yaratgan miyalardan o'chirib berdik miyani o'chirayotgan paytda rosa qo'rquv chaqirdim qo'rquv kelib yo'q bo'ldimi yo'q bo'ldi mana hozir ham yuragim urib turibdi o'zini onasiga uryaptida ha oldin mahuna yurak ursa men o'tirolmardim o'tiromasdiniz haligi moshinani ochib deysiz qochardi qaltiroq kelarmidi birdan tamomga birn tiqilardi o'lib qolganda shunay hozir <laughs> o'lib qolaman derdingiz ha mani hozir <laughs> yuragim uryapti unaqa yashash qiyin a ui hech kimga dushmanimga ham tilamayman unaqa yashash yomon narsa yomon narsa E, bolalariga ham anaqa gapira olmaysan, to'yga ham bora olmaysan, o'yinga ham tusha olmaysan faqat o'zi fikri o'zi bilan o'zi bo'lib qoladi u muzika chuvur chuvur umuman yoqmaydi hozir qanday musiqa eshitgiz kelyaptimi Ha, bo'lsa shunchalik to'yib ketganlarki hozir muзiкa ham kerak hammasi kerak deb turibdilar kelsinmi odamlar halolmi gap ha mana hozir siz ishonmayotgandingiz nechta odamni ko'rdingiz mana siz bir hafta 10 kundan beri tekshirib har kungsii ko'rib boryapman qarang mana shu yerga siz erta keldingiz nechida keldingiz soat o'nga nechta odam 5 bir 6 oltita odam bor ekan hammasi yaxshi bo'ldim deb Ikkinchi marta kelganlar bilan gaplashdingizmi? nima dedi ular bu kishi sizdek hech narsa emas ekan yaxshi bo'lasiz dedi. mana men dedi, keldim dedi ularniki og'ir edi ha siz hech narsa emas dedi. yaxshi bo'ldim deb keldimi yaxshi bo'ldim eha ha ha siz hayron bo'lib turibsiza keyinrostmikan ko'rdinglarmi bo'ladi man sizlarga hammasiga yuz foiz shifo qilb beraman deb aytmayman man xudo emasman lekin og'ir diagnozlarda ko'proq ishlash kerak qo'limdan kelmaydigan paytni aytaman ba'zan qo'limdan kelmaydiganlari bo'ladi bu diagnozlarni hali men batafsil tushuntirib beraman lekin mana shu Um, yong'indan qo'rqqan yong'inni ichida qolib ketgan bo'lsa ukol olgandan keyin yoki qamalishdan qo'rqqandan um, keyin yoki aytaylik momo qaldiroqda qolib ketgan yoki to'kilganday bo'lgan yoki pulni ogizib qo'ygan yoki oqalashib ketgan yoki yo'qolib kuy qolgan yoki dokumentini ogizib qo'ygan mana shu joylarda tomog'idan ovqat o'tmaydigan darajadagi yomon holatlar bor men kasalman deb o'ylaveradi o'ylaveradi unaqalar bor namoz o'qisa yomon fikr keladi unaqalar bor e buni turi ko'p hammasini diagnozi bor qisqasi kelinglar bekor o'tirmanglar o'zlaringga qaratinglar jonlaring kerak hali yoshsizlar sakson ham yosh deydi o'zini to'qson ham yosh deydi lekin qirq ellikda bu kasallikka uchraganlar yigirmada uchraganlar yigirma yil ko'tarib yurmanglar sog' bo'linglar salomat bo'linglar hammalaringga e, allohdan shifo tilayman meni sabab qilgan bo'lsa ilohim halolidan -hal bersin kelinglar psixiatr psixoterapevt psixologman ha telefonda aytishi chiqib qopti. 95lik 166 26 62 to'qsonlik uchta to'qqiz yigirma ikki sakson telefon qilmaylar, telefon ko'tara olmaymiz e, e, ish payti telefon qilinglar kimlar 10 da, 11 da telefon qiladi iltimos shunaqa qilmaylar. E, telegramdan yozinglar albatta javob beramiz qo'limizdan kelsa natijaga javob beramiz deb sizlar bilan ishlaymiz rahmat YouTube kanali a'zolari assalomu alaykum e, bugun rosa ko'p salomlashdik meni ham bir haligi nima deydi yangi metodlarim chiqib ketdi sizlar bilan gaplashaverishni xohlaydigan mana bugun uzoq uch yuz to'rt yuz kilometrdan bir opa keldilar assalomu alaykum assalomu alaykum yaqinroq o'tiring просто ovoziz eshitilishi uchun yaqinroq o'tiring ho'p sizda qanaqa shikoyatlar bor edi menda shu qo'rquv vahima o'lib qolishdan qo'rqish qachon boshlanuvdi bir yarim yil bir yarim yil bo'ldi nimadan keyin boshlandi sog'ligimda doktorlar ozroq qon bosimingiz ko'tarilibdi degan gapi и uh, anavi kapelnita qo'yishdag shunda vahma bosib qattiq qo'rqqanman shundan keyin shunaqa mana shu yerga kelishda işte, hatto turmush o'rtog'ingiz tepaga olib chiqmagani uchun bir yig'lar darajaga bordingiz a shunaqa qo'rqib ketdiz man o'zim tushib olib chiqdima keldingiz man sizni miyangizdan o'chiraman dedim bir narsalarni o'rgatdim qancha paytda miyangizdan o'chirdim kelganimga yarim soat bo'ldimi yo' shuni ichida qancha paytda o'chirdim o'n minutda o'n minutda o'chirdim hozir eslangchi esla Kirl, yani kimi, aval mı siz? Ha, ki, kim kelmayapti yopishqoq fikr ana o'lib qolish kelmayi avval kelarmidi eslasangiz ha eslasam kelar keyin ko'chaga chiqib keldizmi ko'chaga ikki marta chiqib keldim avval chiqaolarmidiz Yo bunday qo'rquv payti chiqolmasdim ha chiqaolmasigiz qo'rqmaslik paytiachichiqmasedim chiqmas edingiz ho'p bu gaplarni hammasini nima uchun gapiryapsiz alloh uchun ekan Ma sizni eshitib turgan odamlarga nima deysiz kelsin qo'rquvdan qutilsin. iloji bormi iloji bor rostdan gapiryapsizmi gaplashib olmadikmi ikkalamiz yo biz ikkalamiz gaplashib olmadik yozildilar keldilar mana yaxshilar sirini aytaymi sirini boshqa bo'lmaydi No, mehnati bor mehnati bor o'sha ko'chaga har kuni chiqishingiz kerak sizda o'sha narsa yo'qolib ketgan bir o'ziz chiqish malakasini paydo qilishingiz kerak kuchingiz yetadi qila olasiz e, sizlarga rahmat o'lib qolishdan qo'rqish miyadagi yopishqoq fikri mana o'chirildi qanchada o'n daqiqada o'chirilibdi ollohga e, shukur rahmat murojaat qilinglar to'qsonlik e, to'qqiz yuz to'qson to'qqiz yigirma ikki sakson to'qqiz to'qson beshlik bir yuz oltmish olti yigirma olti oltmish ikki raqamlariga telegramdan yozinglar telefon ko'tarolmasligimiz mumkin rahmat hammaga sog' salomat bo'linglar murojaat qilinglar assalomu alaykum hurmatli aziz youtube kanali a'zolari assalomu alaykum bugun mana yana bitta natija Uh, super natija desam ham bo'ladi judayam uh, erta telefon qildilar bismillah rohmani rohiym deb aytib beray juda yam erta telefon qildilar ahvollari og'irligini sezdim hali ishxonaga boravering yetib boraman dedim to'g'rimi to'g'rimi bismillah rohmani rohim deb qani aytib bering nima bo'ldi bismillah yaqinroq kelib og'zigizni baland qilib ayting men andijon viloyati zibosgan tumanidan keldim otingizni aytishingiz shart emas keyin menda qo'rquv vahima ashu панический ataкаlar bor edi nechchi yil bo'luvdi olti yil bo'ldi olti yil bo'ldi nimadan keyin bo'ldi shu bolalarim yagona buyrak o'shanda doktorlar ginekologlar vahima qildi o'lib qoladi o'lib qoladi tug'ish mumkin emas deb shunda menda de bo'lgan zababo'lganshu dann o'lchayman tezda yuragim ushab qolaman o'lib qolaman yuragim ushab qoladi shunaqa mani oldimga kelishda u jeda ham qiynalib keldingiza qiynalib keldim rosa yo'lda ukollar ham oldingiz ha yo'lda влukol ham oldim doktorxonaga kirdingizmi ha oo oldim keyin lekin kelganingizda shu ukol ham sizni tinchlantirmagan ekan ahvolingiz yomon edi ahvolim <laughs> yaxshi emas edi kelganimda qanchada yaxshi bo'ldingiz 15 minutda 15 minutda. minutda'sminu keyin ishonmadingiz keyin man sizni ko'chaga chiqarib bordim. keyin ko'chaga chiqdim u betlarga u betlarga o'tdim o'zimni solishtirdim oldingi ahvolim bilan Rossa obкатка <laughs> qiling dedim yangi nimani yangi insonni keyin yo'q ishonmagan odam o'zini <laughs> <bop>, <laughs> <bop>, <laughs> u kuyga solib bu kuyga solib yo'ldan o'tib yangi joyga kirib qarasa bo'lmayapti shunaqami keyin xursand bo'lib lekin bitta gap aytdingiz yo'q menda qo'rquv bor dedingiz qanaqa qo'rquv edi chegaradan chegaradan masalan chet ellarga chiqomaslik qo'quvlar bor edi hozirchi hozir xudoga shukur sinab ko'rdim ozini u betdan bu betga o'tdim tasavvur qilib xudo xohlasa zo'r o'talasiz olasiz o'taolaman endi nima o'shga bir o'tasizda o'shga bir o'tasizda zemunsa opaizga yozib yuorasiz zemins opa o'shga o'tdim polshaga ham o'ta germaniyaga ham o'taolaman rossiyaga ham o'tolaman deb yozib yborasiz sizlarni oilalaringga tinchlik iymondan baraka mana odamlar ishonmaydi o'n besh minutda miyadan o'chirsa deb sizlar ham aytinglar gaplashib oldikmi yo'qmi yo'q gaplashanmz yo'q olloh uchun gapiryapman 15 besh minutda zo'r bo'ldim mana shu metodni man amerikadan o'rganganman ntrproes metodi deyiladi tomog'igizga bir narsalar chiqilib chiqib ketayotganda qanday bo'ldi his qildi mana shuyeraunday kelib turibchiq ketdi chiqib ketdi ana shu qo'rquv garmonlari yoyilib ketgani o'sha miyangizda dominanta o'choq yo'qolgani shu bunday xuddi uzilgandek bo'ladi oyog'ingizda jibirlash yana bir narsalar bormidi nimalar bor edi bor edi yana qayerda bor edi mana boldirni ushlab ko'rsatyaptilar yana qateda bor edi keyin keinqornni ko'rsatyaptilar eiibegilib ydn ko'tarib yubordingizmi yelkani hqo'yibyubordi olti yil mana shunday qilish ne yig'lading qizlar ayollar yig'la ne yig'lading yana yig'layapti mana san ham neroz bo'lib qolibsanu o'z o'zidan yig'laydiganunaqa qilib qilamasmidilar borib borib birdaniga kuchayib ketdi a yig'laman endi hatto onasini ham tanimay qoldida nega yonida o'tirsa gapirsa ham bir pasda eshikka chiqib ketoradi ovqat ichsa ham manaaqa qilib qo'y birachiilar ham qaltirab qaltiroq bosib shunaqa bo'lib qoldi xudoyimga shukur endi uyga borib ham man bilan ulanasizlar qanaqaligini yozib yuborasizlar youtube kanaldagilarga ovozlaringni eshittirishim kerak nechta odam yozib yuoryapti men hali qo'yishga vaqtim bo'lgani yo'q sog' salomat iz bosganga omon eson yetib boringlar hammalaringni duo qildik ertalabdan bismilloh deb kasallarga shifo bersin bizga o'xshagan sababchilarga halol ishlab natija qilishga ollohim o'zi izn bersin shifoni xudo bermasa qo'limizdan hech narsa kelmaydi lekin halol ishlab mana shu oxiriga yetkazishga butun kuchimni ishlatib ishlayman qanaqa ishladim zo'r zo'r nimasi zo'r men bian butun kuchim berib ishladim tushuntirish uchun yo sekin yo'q yo'q butun kuch bilan butun kuch bilan a shunda sani iching oson ostun bo'lib ketdimi tushuntirib berganimda baqirdimmi yo baqirmadim baqirmadimendi baqirmadimi rol rol qilib aytib berdim tushuntira oldimmi sizlar ham miyadan o'chirib tashlanglar Kesalaring 90 lik, beshlik 95 lik. Ə, 166 26 62 90 lik 3 ta 9 22 89. faqat telegramdan yozinglar telefon ko'tarolmayapmiz sog' bo'linglar salomat bo'linglar halol yo'ldan shifodan xudo bersin bolalaringga bosh bo'linglar bol iloyim mana shu kishi bilmas dard o'tib ketsin hammalaringda